Aleyküm selam, hormeli. Şunda ben karış hormeli kaçısı ve maçısı ve doğrusu da yaklaşır. Koçu. Yakala. Arka tarafta bot. Anadolu. Boş mu zaman? Taşla tutur olursan fazla. Para tutuyorum bu oluyor. Ha. Dostlar. Dostlar da okeladı. Yok yok bu kötü oluyor. Sardar diye attı paşamanı stream'i koyu verdim. Bu kutu bu kutu bu lanı diye. Bu olay kere kanat duruşat. Alo alo kırıyor kırıyor. Şuka dvijeni kurucu sağda orkaya batıyor ona mı doğrusu? Hop devam otor adını. Korsam sağ bana. Ben buna doğru. Kanak mamuyum. Oy. Yok ey sardar da orası. Pasi tırnağım leken zuk ki. Pasi ne adamı? Nokta. Nol. Nol beş çıkıp koyunum var. Hop, narko var sastafta. Nol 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 iki çıkıp koydum ana kana. Demeydi. Olum yani. 25 belge kim adıyla? Hacı kem, gayreti ke. Göçle, demeyin. O yüzden ana kas. Keliyle oynayımız. S
sastavda Nukuskini tanıştıraman. Adotti, Chinga, Sayajin, asıl Kolza Killer ve familiyali bola Timur. Hop, Toshkent komandası Narko, Shokat. Hop. Az simple Alpomish ve Toppas bo'ldi. Bundan oldingi o'yin bundan oldingi o'yin Tyson edi. 0.04 qildim. 03 qildim. Alo. O'lam. Nima gap? Ben telefonum zirinlap kaldı de. Bal şu 40 nara verisi vardı. Birinci oyunda nüks yüttü. Hop. Mamma M5 man. 0-0 torku koydum oğlum mu? Sastaflarını az az geçeden kendini tanıştırama. Nüks adotti sayını çinge temur. Endi igroklar bilmadim o'zimnikida o'ynaydimi o'ynamaydimi bilmadim. Ularni etsak ham ba'mi qo'ymaydim. Uchubir bo'yapti hozir. Xo'p. Adottini nika o'sha Georginada o'ynayapti Adotti. $400'dan mı attı bu? İkinci oyun, birinci oyun 200'den mi oluyor? Nukus yuttu birinci sana, Nukus. Alcatraz'da bu attı, Alcatraz'da. Perfect'te benim çok kötü oyunu attım hanımca. $400 bu attı, tükemen değil. Nukus'un
nalını öksüttü. Alcatraz Feruza'da. Uçuk uçuk vaziyat bu attı. Perfecto. No, no, no. Ha? Yok. Atlasga chiqib keldi. Bizning ham sarig'im yonayotibdi deb atmasga qoraman, ne prosto. Hozir 5 minutdan keyin sostav eta olaman, yana odamlar kirsam, ular ham so'raydi deb prosta. Narko xistnikni o'ynayapti. Perfekt, ha, o'sha jo'kat o'ynayapti ancha.
Ey sastav tanıştıramam. Karaylar. Nux Plus Namangan bo'yapti. Hop. Ubitsada aniq o'ynayapti. Asl Kolza Killer. Navi IM'da Sayajin o'ynayapti Aziz. Mamma İngilizce yazıyordu. Tulla Berganov o'ynayapti. Timur. Chingizxon Chinga. Georgina Adotti. Counter'da Perfecto'da Shoket o'ynayapti. Kolza Killer. Xista Narko o'ynayapti Imperial'da. Alpamış Eddie de simple Eddie üzerinde top pas oynadı. Bu adamı Nikla'nı tanıştırsın normalliği mi? Ben tanıyayım bir adam bağlıydım işte. Yusuf'a gezdim hırsız atıyım en 5. Hadi bir çıkmazsan ya Kevin bağlı. Terror değil lan yüksü terror da. Keterelle bak sen kanalıyı çıkartayım. Keterli olsun, işkere uzak gözüküyor. Uzak gözüküyor. Paşol ne akıyor? Prolu... Ne? Hamas pro paşti oyunu ok geldi. Bıttı. Karayla ama auditoriye gidi. Sıraş tetin tenisleri de onu göşü. Şu an ağzı maşinamı sorup durdu de. Çünkü vereyim vermeyeyim mi? Vereyim deseyle plus yazıyla, vermeyle deseyle minus yazıyla. Okeyle plus vasile plusse, davay. Bir minut o. Plus minus kılıyla şunu sanıyımız. Kimiki kub olsa, kimiki kem olsa çünkü garap durup çıkılamaz. Okeyle tübür çat kılıyla plus bulan, davay. Haa, rahmat, rahmat. Kim biladi gigabaytda qaysi konfi GTX tushadi. Ber menda otdi mana Humoyon xudoy qul. Ey Humoyon, ishlar yaxshimi? Ey Humoyon. MacBook nimadirlar bo'lib qopdi-yu ozgina Nidar uzmenlar bo'lib qopdi. Normallikmi chiqib? Hozir. Bermay oke peshkom yaxshi, sog'liqqa foyda. Hamma minus ozotdi. Sardor aralashmasan go'sh. Minuscha. Okay, davay pluslar. Rahmet okey adlişi bu okey. Bitti adam 5 metre yaz attı. Lan bana Yakup Davran'ı 5 metre yaz attı. 2'de 3'de 4'de. Hani plüsle okey ki at neşti geri. Hani 4'de yazdı. Prası yok okey. Prası yok okey benim ha. Sana benim. Mamma Humayun işle yakışı mı? Lan Yakup Davran'ı şu günde kentir kanadı yani. Kişiyle bana versin sen bile bunu ki ya. Fakat plüsü yaz attı var. Ha, hadi. Hadi. İzle qo'yganingizni. Rahmat, rahmat bo'ldi. Zo'r. Prosta stream ham biznes bo'yapti-da. Rahmat. Yo, minus ko'p bo'ldi. 90li. 90li. Az bo'ldi, ukes. Mana minus chiqyapti, mana. Mana minus chiqyapti. Bitta odam yozdi, bitta odam yozdi, bo'ldi. Men Humoyon Xudoy qulf ham minus yozdi. Shahzod O'tkirjonov. Aytgancha string ko'rishayotgan ekan bor, jim bor yo'qol. Voy 804 bo'yapti shot. Jim bo'ldi, jim. Mana top pasni ko'rsatamiz. Nol raund ekan kontrlarda. Kolza killerdan bitta minus. Asadagi mana Siroj asabim buzotdi mana. Stream qilishga qo'ymayapti. Ketqizoning sirtda. O'yin Alcatrazda bo'yapti. Applentga bomba qo'yildi. O, Chingizdan zo'r minus. Zo'r minus Yusuf aka. Shuni kuchli o'tkazdilar bugun. Sardor aka o'zing stream qil, ukam mana kimdirlar so'kmanglar deydi, kimdirlar plus minus o'zotdi. Mana Sardor boshlashdi. Maki Sergeyga ketaman. Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Hozir uyg'onishim bilan kelyapman desam xato bo'ladi. Ishlarni bitirib, bo'shab sekin keldim. 147 ta odam onlayn shu Nukus bilan Toshkentni o'yinni ko'rish uchun. Xo'p, sostavlar kim Toshkentda o'zi? Ubitsa xaltirmi? Yo'q, Iban 4'te nukusu full'a bir tane adoti kırgan eken. Georgina adoti çok da şey adam öldürme yaptı mı diyemen.
Alpomish. Nechinchi karta bu? İkinci oyunu birinci kartası. Assalomu alaykum. Xo'p, bu yerda to'rga to'r. Terrorlar uje B'ye harakat yok. Chingizxondan minus bor. Dinamo shehri 0 qilamiz. Alpomish tezroq, tezroq borish kerak. Boman, boman, boman. Assalomu alaykum. Navoiy nima bo'ldi? Navoiy yo'manimcha. Elor aka, Abdushay brat. Bo'ldi mana. 6-chi raundni ham olishdi. Tabriklaymiz. Lekin nimagadir hozir tren kartasida Toshkent vashi 5 shans tushish kerak, cho'tib naqa bo'lmayapti. Menimcha birinchi o'yinda. O'zimizdan toppasmi? Ha, toppas, toppas. Kecha chempion bo'lib, bugun sastavga kirib olibdi. Stream qotgandi, bitta motor info etib qo'yman. Perfektda Shokat o'ynamayotgan ekan, perfektda simple o'ynayotgan ekan. Rahmat, rahmat. Shokatga qarshi ikkita o'ynayapti. Hizmi? Perfecto simple. Da Nukus sponsoru şu. Histan 2 minus hist kim oynadı? Çok Narko'ya mı bom? Narko'dan 2 minus battı. Yaxşı 9-cu raundda ham olishdi. Olmasa ham bo'lmasdi. Hozir 1-chi raundda agar hozir Toshkent olmasa juda qiynaladi. Chunki ham Nukusda 2 ta avqishing bor. Bu yerda kim bor? Bitta Narko bor. Toppos yengi avqishlik. Toppos. Xo'p, o'sha o'yinmikan? Hali o'yin emas. Mana. Men kimdir so'radi, Toshkentni tanishtirib yuboring. Toshkentda Toppos, Boho, Hista, Narkoinot, Perfecto, Aziz, Simple, Imperialda Alpomish va Eduzinda mancha Shoketga o'ynayapti. Hozir birinchi raund B ga kirib ketishdi. Bitta minus bor Narkodan. Ubitsa raz-razmen qotdi, Shoketkani o'ldirib orqadan Ubitsa aylanib keldi. Voy, raund berishadi hozir. Voy, orqadan zo'r o'ldirdi. Birinchi raundni menimcha o'sha yo'q, xarosh, kim? Alpomish, yaxshi o'ldirish kerak. Yaxshi Alpomish. 2 ga 3 ga 1 ekan. Birinchi raundni voy, 1 ga 1 qolib ketishdi. Nima bu tiqilish? Toppos, olmasa bo'lmaydi, shipchi yo'q, vaqt cho'zish kerak. Yo'q. Toppos o'ynamayaptimi umuman? Qaysi Toppos? Eduizm o'shanda. Eduizm? Chingiz. A Toppos Shoketkami? Uzr, men bor, Topposnikda Shoketga o'ynayotgan ekan. Hayron bo'ldim, Toppos o'zi pastda yurardi. Mana o'zining joyida Toppos. Okey, necha bal? Necha bal bo'lishdi? 40 ga 41 o'ynashyapti. Nari berisi degani. U yoq bu yoq 40 bal. Yaxshi, wow, bittadan yaxshi patrol, bitta qatdan o'ldirdi. Hozir. Voy, yaxshi minus bomba tushdi. Voy, xarosh! Alpomish 2 ga 1 olib chiqib ketish kerak, yo'qmasa hozir Toshkent qiynaladi, juda qiynaladi. Yaxshi, Alpomish 1 ga 1 clutch round. Alpomish, tekshir. Bazarkada. Yaxshi Alpomish 2-chi raundni olib berdi. Alpomishga bitta grip qilmasanglar bo'lmaydi. Okin. Birinchi o'yin kim yutdi? Az. Birinchi o'yinni Nukus yutibdi. Hozir agar Toshkent yutsa, menimcha 3-chi o'yin bo'ladi. Arash 3-0 3-0. Yusuf aka kimga balet qo'ys, okey? Kecha Gazutoradan so'rayin kimga balet qo'yganimni. Ha, etishga yetvorishdi, okey? Kecha dastga plakat tushib turdi, o'shani topolmayapman. Topolmayapman, qo'yishmaydi. Salom, assalomu alaykum.
Kim qaysnikda o'ynashyapti? Roshan aka, assalomu alaykum. Alpomishdan keyin yomon aktiv o'ynayapti. Alpomishdan keyin minus. Ubitsa, ubitsa, mancha ubitsinikda Sayjin o'ynayapti. Kim? Golzi killer. Davida Sayjin o'ynayapti. Nima Alponi bunga berishmayapti? Yaxshi, Alpomishdan 3 ta minus. Abdu Qodirov, Bahodir karta tashing. Sizga flash kerakman. Okay, karta ishlamayapti shekilli. Tasha beraymi karta? Hoz karta tashiyman. Bitta minus bor, Alpomishdan bitta minus bor. Alpomishni voy, har ubitsi yomon patron beryapti, bor-ku. Voy, o'g'ar avtini berishyapti bolalar. Bula, lekin hayron bo'lma, Nukus bor, Ekorant o'ynaversin, yaxshiroq ovozdi. Talpa. Hozir. Talpa, yaxshi, 2 ga 1 olib beradimi yo'qmi? Agar Alpani o'ldirsa, Adoti 33%. Bruzda 39 odam ko'rayapti. Yo'q, pochon raundda Nukus qo'lga kiritdi. Hozir 2-ga 3 raund, 2-3 ta raund. Memories never die. Ubitsadan minus bor, ubitsadan 2 minus, ubitsa yomon yaxshi o'ynayapti, bor-ku. 5 tagini ko'rdi, 3 minus. Yaxshi raund oldi. 9-6 bo'lib kiraqot. Hozirmi? 4-2. 2 ta olsa nechi? Kim 2 ta olsa? Toshkent. Da. Tren karta Toshkent oldi. Hali noma'lum, okay? Oldi deyishga voqli hozir. Hatto bilsa, maral bo'lib olish olmasak darshi bo'lish. Xo'p, mana kartani tashadim. Kim nimaga erigisi kelsa eraversin. Yo'q demayman, flash. Lekin men darcha zavtrak ham ujundan qilmadim. Mana bu yerda uje 4-3, 4-3. Mash round vashni adotti. Nechta minus beradi? Ko'ramiz. Yaxshi Sayjin ham bitta minus bo'ldi. Memory never die dan ham minus bor. Talpa. Yaxshi adotti. Hozir o'zini osib yordi. Never die degani o'zi nikakda numeray deganida. Lekin o'n umr. MHsiz bo'ladimi stream? MHni yoqiymi? MHsiz bo'ladi. Bu Asad ekan, kam turmas. MH bo'lish uchun boshqa kompyuter kerak edi. Hozir Asad ekanmi keyslari boshqa joyda. Hozir men MH skachat qilgunimcha o'yin tugab qoladi. Rahmat, rahmat. İkinci kartı, ikinci kartı. Hozir mash kartani tugatinglar, men MX skachat qilishga harakat qilaman.
yaxshi ubitsa lekin juda yaxshi o'ynayapti. Juda yaxshi o'ynadi. Sayjin bilan ubitsadan men Chingizxon. Men sizlarga aytaman, u hali bu o'yin tugamadi. Eduzin topboz, to'g'ri, to'g'ri. Hop, men hozir Asataga telefon qilib, bu to'g'ri minus lob kitotdi. Perfektodan 2 ta minus bor. Yaxshi adotchi, aytaman, bu ta'pi o'yinni hal qilib qo'yadi. 3-3 raund. Sastavdan tanishtirib o'ring iltimos, Muhammad Saloh aka. Nukus bilan Nukusda 4 ta full sastav va Adotchi Bilol qo'shilgan. Toshkentda esa Azaga, Shovkat, Narko, Toppos va Alpomish. 6 tur, 2 taga 3 ta. Kim yutadi? Men hozir VHni Malhakni skachat qilaman desam, Asad akam qilmagin dedilar. Nimaga desanglar, bu narsa Bronni kamtoxonasi bu bir. Ikkinchi, bu narsa cheat bo'lib qolib ketadi bu. Shanchuram bir amallab mashinaga o'tkazur dedilar. O'yin Alcatrazda bo'ldi, Servostok. Ketaza ketmasdan. Toshkentda bo'ldi, to ist. Nodirbek, joni sog' bo'lsin. Toppostdan 2 ta minus, ya'ni Shovket akadan. Toppos talpan 2 ta o'ynayapti manimcha. Yaxshi, Shovket akadan 3 ta minus. Sayjidan minus bor, Sayjin qatta o'ynayapti. Sayjidan 2 minus, Perfecto razmin qilyapti. Georginia 2 ga 1. Bittani ko'rdi, ikkinchisi tepada, kamida. Yo, pastda ekan. Yaxshi patron 1 ga 1, 1 ga 1. Yo'q, Alpa oladi, Alpa oladi. Voy! Sal qoldi, sal qoldi. 6-5, bittaga 3 ta qoldi. Birinchi karta, da, Tommy birinchi karta bu. Hop, nima qilishyapti? Toshkent nima qilyapti? Toshkent shoshilishmayapti, chunki hozir hamma AWP bo'yotibdi o'tdi. Voy, yaxshi minus ubitsadan ikkinchisini 57% qoldirdi. Azizdan minus bo'yotdi. Srazi Alpomish. Sayjina 2 minus, Sayjin qatdi. Sayjina 3 minus. Yaxshi, 7-5. O'yin ravni bo'yotdi. 173 ta onlayn. Hop, yangi kirganlarga hammaga assalomu alaykum. Bugun show match bo'ldi Toshkent va Nukus komandasi. O'yinni ko'ringlar, zrelishni o'yin bo'ldi, zrelishni. Hozir bu raund eco raund bo'ldi degani. Bu degani bittaga bitta qoladi hozir. Bini kim kutyapti? Bini. Bida kim? Ubitsa. Ubitsa realni ubitsali qilyapti hozir. Ubitsadan bitta minus bor. Ubitsadan 2 minus. Yaxshi. Bombani qo'ysa bo'ldi. Glamis bomba qo'yildi, pul bor. Hop, bittaga bitta qoldi. 16 bo'ldi. Oldinda perexod bo'lgan 9-6. Men yana bir marta oxirgi marta igroklarni tanishtirib o'taman yangi kirganlarga. Toshkent komandasida Shovket aka o'ynayapti. Aziz Simple, Narko, Toppos va Alpomish. Nukus komandasida zakreplenie qilsam okey. Bo'pti. Hozir flash uchun rahmat. Hozir lavash kim yeriydi hozir? 180 ta odam misimdan qilib yuborsanglar 180 ming ekan. Mana bitta minuslarni qaranglar. Важный раунд, важный 2-2, 2-2. Talpa 5% Shovket aka.
Ol Chingizxon 100%. Talpaga bog'liq. Master round toppos. Toppos o'ynash kerak. Voy 2-ga 1. 1-ga 1. Shovketika bilan kim qoldi? Chingizxon qoldi. Shovketika qizilli. Anaziyov Xo'jayev to'g'ri aytibdilar. Hozir bitta shans bor AWP'da, bitta 5 promo o'tsalar sraza round. Uning uchun az aimbot bo'lsa olib berish mumkin edi. Va Cheristen ko'ldirib yubordi. Prostrel otdimi? Doniy prostrel otdimi? Yaxshi minus. Nichiyani olishdi, lekin hali o'yin tugamadi. Mas raundni olish kerak Toshkent. Xo'p, Alpomish, Alpomish yaxshi minus beryapti, sentadan chiqib. Apa o'lmasa Alpomishchi bo'ldi. Voy, shunaqa raskitli berib tashlashyapti. Oppo. Yaxshi toposdan minus bor, topos razmi qilishyapti. Toposdan ikkinchi minus. Yo'q, talpa 3-chi minus. Yo'q, talpa ikkita toppos o'ynayapti. Marginal netonman. Adutchidan bitta minus. Alpomish razmi qo'rayapti. Hozir 3-ga 1 Sayjin. Rant olmasa GG. Voy, bomba tushdi. Buni ham o'ldiradi hozir. Yo'q, yo'q, yo'q. Overtime. Zo'r prostrel Ulug'bek aka. Rahmat, rahmat Ulug'bek aka, joni sog' bo'lsin. Anstirib o'ting, iltimos. Olardı. Birinci karta mı bu? Da birinci karta ortayım battı. 200 adam gitti. Hop, open frag Sayjin'dan bir minus var. Talpa yana hazır zildan var. Yana uçlu öldürmekçe. Lekin bu sefer oxşamaydı. Vay vay. Uzur oka humodagi. Saldım. Ya ya oxiri pulilarni anaqa qilmanglar. Rahmat shunchalik. 2 ga 3. 2 ga 1. Adotti bilan perfecto Aziz simple 2 ga 1. Hozir Aziz zinaga chiqib olgan Spider-Manga o'xshab. Aziz davay minus berish kerak. Aziz o'yin olib chiqish kerak. Yo'q, Aziz. Aziz o'yin qatlayapti. Doniyor Mo'minov. Mo'minov Doniyor. O'yinmiz Alcatrazda bo'ldi, Servastovda. Olasizlar, kelinglar, ko'ringlar. Mana bu yerda juda ham tomoshabinlar ko'p. Legenda o'ynayaptimi? Legenda oldimda o'tiribdi. Bu yerda Nukus 4 ta Nukusga bitta Bilol kirgan. Adotsi kirgan. Narkoninikka Hist, Hist degan bitta narko o'ynayapti. O'rtaim birinchi raundini berib qo'yishdi. U bittadan open frag bor. Perfecto сразу Chingizxonni razmin qo'yapti. Talpa, talpa. Talpadan talpa o'ldirdimi desam, ana o'ldirgan ekan. Qana, qana, qanaqa? Yaxshi narkodan minus bor, narko o'yinini ko'ramiz. Narko, narko. Yaxshi Alpomish. Yaxshi Alpomish perestrelyal. Legenda soladi. Azim Zarif, assalomu alaykum. Azim aka, bugun anaqa NZB yo, Nazarbek o'ynamayapti bu yerda. Nazarbek nima bor? Yo, yo, ular. Nima bor, Nazarbek? Yo, har doim kiraladi. Nazarbek bormi deydilar. Har doim. Japa kelmadimi? Yo, Japa yo'q. Hozir 1-1. Yaxshi. Sayjin minus bor.
lekin Alpomishdan ham yuz botdi. Hozir terrorlar bega kirishyapti, bomba qo'yish bo'pti. Narko. Ko'ramiz, Toppostdan yuz botdi, Narko nima qiladi? Yaxshi. Hop. Bo'tda uje Sayajin borib atak. Oxirgi raundda ekan, save qilishdan foyda yo'q. Posta 4 ta minus qilish kerak. Sayajin, davay. Chilenik son. Yo, adashimma. Adoti legendasiz ota olmayapti. Spawn Aimbot Optimus tushish kerak toppost o'rniga. Hozir spawn yo'g'i Aimbot bilan Optimus oldimda o'tirishibdi. Yaxshi minus. Voy, ikkita minus bor. Xo'p, butta hozir narkodan minus bor. Hozir nechami? Bolalarda? Sayjin qochib ketadi. Bitta oldi xolos-ku. Kim bitta oldi? Counterda bitta oldi. A yo'g'i? Bitta oldi nechi? Top postdan 2 ta minus, Shovketegadan 2 ta minus. Hozir 3-chi minus bo'ladimi? Yaxshi, 1-1. Toshkent komandasidan ichi, Bilol o'yinni vobshe chiqmayapti. Bilol o'yini chiqmagani sababi chunki komandasida legenda yo'q. Shunaqa deyshyapti muxlislar. Kim? Komanda kapitani Navangan. Erikmi? Erik go'sh yaxshimisan? Erik go'sh deyshyapti Yusuf akadan. Perfektodan minus bor, Toshkentdan ichiya. Toshkent komanda yaxshi narkodan bo'ldi. Menimcha Toshkent baribir yo'q, hali o'yin tugamadi. 2 ta peshnik qoldimi? Da. Adotsi chiqib fazumlar qani, fazumlar. O'zlari o'qishyapti Qodirxonov CSGO. Hozir Sayji minus qilish kerak, lekin to'g'ri tepasi bor. Chotti o'yin umuman chiqmayapti, Adotsin o'yini chiqmayapti. Adotsi, chot ti delaysh, bratan? Donat nima bo'ldi? Donatmi? Bitta fleshga donat qilishdi. Пока что, хоп. Хоп, hozir Inferno kartasi bo'ladi, samma saboy. Hozir pancha toza havoga chiqishyapti Toshkent komandasi, chunki Babir odam juda ko'p. Пока что перекур ekan. Kim yangi kirganlar? Sekin. Ikkinchi kartani ko'rishga tayyorgarlik ko'ramiz. Kofe, pofe. Ha,
Ustam qaltir yo'mi? Yo'q, qaltir uyda. Kim yutdi? Kim yutishi mumkin Toshkent anaqani tren kartasi. Konechno Toshkent yutdi. Qiynalib bo'lsa ham Toshkent yutdi. Endi hozir Inferno kartasi juda qiyin bo'ladi. Juda qiyin. Без ходжина нукус не нукус. Обера ванган, но. Ну ходжин команда капитан нукуса, конечно. У него хорошие тактики. Я его признаю как лидера. Хорошо, сейчас. Я еще доколоду. Yeah.
Hop hop hali boshlanmadi. Hozir boshlanish arafasida. Nima bo'ldi bu yerda? Inferno kart Nukus kartasimi? Menimcha hamma bilsa kerak. Butun esenga bilsa kerak Inferno Nukus kartasi degani. Yubosh kartaga o'tqizdimi? Hozir o'yin boshlanadi. Rahmat donat uchun. Общий 4.5000, 20.000 tashabdilar. Как раз Red Bull puli chiqdi, lekin lavash puli chiqmadi ketdi. Bo'lmayapti. Bitta like donat hisobidanmi? 174 ta odam onlayn, 1000 ta tashsam 170.000 bo'lar ekan. Mayli. Faster nimaga, brat? Assalomu alaykum. Zoomsiz. Niklani tanishtirib o'ting. Voy, Niklani tanishtirib, bo'pti, Niklani yana bir marta tanishtirib o'taman, qaranglar. Eshitinglar. Nukus 4 ta full sostav. Aziz. Ubitsa kim edi? Sinari. Asl. Asl, ha, asl. Aziz. Ya'ni Sayjin, hamma Sayjin deb taniydi. Nukusga prosta bitta Bilol plus 1 tushgan, 40 ballga 40 ball. Toshkent komandasida Alpomiz, Shovket aka, Simple, Narko va Toppos. Lekin menimcha Toppos adashib qolgan desam, lekin yaxshi boya zerdan chiqib minus berib, yutib berdi desa ham bo'ladi. Birinchi raund o'sha boshlangan, birinchi raund boshlangan. Alpa 2 ta, Alpa 3 ta minus emas, yo'q, Alpa 2 ta o'ldiribdi. Alpa yana o'ldirdi. Yaxshi, birinchi raundni olishdi. Tabriklayman. Birinchi raundda qo'lga kiritishdi Toshkent komandasi, lekin xursand bo'lishga hali vaqtli. Chunki hozir uyi Chingizxon Digilda 2 ta minus qiladi, menimcha. Hozir uy borish kerak emas. Hozir Toshkent defda turibdi. Karnizlarga up qilib, sekin, shoshilmay. Eng katta xatomikin deyman-de. Yaxshi simpldan 2 minus bo'ldi. Makan patron bera olmadi. Sardorjiga lavash pulini samuroydan nima tashalsizmi? Perfektudan yana bitta minus bor. Yo'q, ikkinchi raund cho'ta chiqmadi. Bu yerda yomon baqir chaqir bo'yapti. Hozir shunda ham shoshilishmayapti. Hozir simple yana bitta minus beradimi yo'qmi? Yaxshi, u bitsa har doimda minus ber. Wow, bitsadan ikkita patron. 10% ga qaramasdan yaxshi ikkita patron berdi. Hozir up qilib drop oladi. Up qilib drop oladi. Bu yerda Alpomiz shoshilmayapti. Alpomiz trade bu degani. Tanidingizmi meni o'zi jigar? Tanishtirib yuboring. Bu yerda hozir 181 ta odam onlayn. Hammani ham tan olmayman. Sal o'zgina tinchlansin. Hozir kim ada? Ada kim? Ubitsa, ubitsa burqilish kerak. Nechiga nechi qolishdi? 3-ga 3. Hozir Kalash. Perfecto dan minus bor. Ubitsa 10%. Yo, yo. Sal qoldi. Zo'r qolishdi lekin borib qiynalib olishdi. Ha, Samurai bo'ldi, bo'ldi. Tanidim, brat. Brat tanidim. Neo 2 ta countdan cross. Xo'p, yangi kirganlarga informatsiya beraman. Toshkent bilan Nukus o'ynayapti. Birinchi kartani Toshkent komandasi yutgan, lekin birinchi o'yinni Toshkent komandasi yutqizgan. Ikkinchi o'yin. Agar hozir bu o'yinni ham Nukus yutsa, menimcha 3-chi o'yin bo'lmasa kerak. Da, ma, okay. Hozir eco round, eco round. Ada kim? Yo, bular B ga stack qilgan ekan. B da stack qilgan, lekin hamma A ga o'ynayapti. A clear. Nech puldan? Yo, u puldanmi, puldanmasmi, mani xabarim yo'q. Rahmat, rahmat Samuray. Kim yutdi trend? Trend bilasizlar, Toshkent yutdi. Erkin Abdurahmonov hammasini biladi, 400 dollardan deyishyapti.
Chingizxon kodsin qo'ydimi? 24% qo'yibdi. Sayjindan bitta minus bor, Ubitsadan ham minus bor. Voy, so'yib ketdi. Az qatti so'ydi. Ay, simple'da kim o'ynayapti? Shoketikami? Ne bilo, o'zlar nikini qo'yishmaydi. Agar narko, nikita narko o'ynamayapti. Hisda narko, chotda narko hali tuxummi yormapti. Dilish aka, assalomu alaykum, yaxshiman, rahmat. Hamilaga rahmat, poddershka uchun 219 ta odam ko'ryapti. Like bosib yuborasizlar, donat qilmasanglar ham, like ham roziman. Yaxshi narkodan timis botdi, pikseldan Georginia o'ldirdi. 2 ga yo'q, 3 ga 4 raund. Пока что преимущество за КТ. Ubitsada yana bitta minus botdi. Dalba yo'q, mana narko o'tdi. Sayjinning o'yiniga ko'ringlar, Timur aka, yaxshi hozir bo'tdi bori, Sayjindan ham ko'ra Ubitsa aktivniroq o'ynayapti. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Birinchi raund qo'lga kiritishdi. Kamoliddin Zuhriddinov, sizdan oldin M5 qanchadan o'yin bo'tganini aytib bo'ldi. Yusupbek unaqa emas, aka, bu yerda anu ochiq politika bo'lish kerak emas. Onasini emsin politika. Eshitinglar. Yashnasin, gullasin vatanim O'zbekiston deb. Bu yerda kontr jang bo'yapti. Hozir bularda yarim zigil yarim naqa. Sayjindan bitta minus bor, mana Sayjinning o'yinida kim sindir so'ruvdi. O'yin Alcatrazda bo'ldi, Servostok. Alpomish Straza razmen qoryapti, Chingizxonda Georginiyadan bitta minus bor, Simple Straza razmenda. Sayjin. Sardor va Kostov. Yo, Kauzo xohlagancha o'ynamaydi-da. Xojin yo'q. 4 ta Nukus va Bilol kirgan plus 1 ga. Perfektodan minus bor, uydan minus berdi. Qani. Hozir ko'ramiz Sayjindan raund bo'ladimi yo'q. Nechi qolishdi? Yaxshi bomba tushdi. 2 ga 1 clutch round. Perfecto против Sayjina и Makan. Makan nikta kim o'ynayapti ekan? Yo'q, 2 ga 1. Hozir 2 ga 1 ikkita o'ldirish kerak Sayjin. Voy. Naborot, bu ikkita qoldi. To'g'ri, adashib ketdim. Asad ekam, yo'q, Asad ekam yo'li. Voy, bular yana sassab tanishtirib oling deyapti-yu. Danat yo'q qoladi, o'zi. Bar danat qilishmayapti, yozib qo'ysa ham bo'ladi, prinsipi. Toshkent toppostdan boshqa tushib beradigan o'yinchi yo'mi? Yo'q, aka, bu yerda gap toppostda emas. Bu yerda ball to'g'ri kelish kerak. 40 ballga 40 ball o'yin bo'yapti. Hozir har bitta proni qo'ysangiz 10 balldan 50 ball bo'ladi. Georginiyadan minus bo'yapti. 3-chi raundda ham menimcha Georginiyadan ikkinchi minus, Georginiyadan 3-chi minus bo'ladimi yo'mi? Bo'ldi. 4-chi minus. Davay, Adotsi. Uyg'onish kerak. Vez Namangan balet qo'yapti. 3-3. Уже кейс 2 chiqmoqda, hali ham 1-6 o'ynalyaptimi? Endi 1-6 old school deb tushunaman men. Old school. Baribir counter CS:GO ular Addihayt 1-6 ni oldida. Assalomu alaykum Lewandowski. Sayji no frag botdi. Oke, kolan puli tashiymi shu kartaga shaxsga tashlang oke. Qo'lam puli necha pul? 12 ming so'mmi? Optim narxida tashlamasangiz bo'ldi, 8 ming so'm qilib. Mahmudda Ko'roslan rasmiy bo'ldi, 2-2 qolib ketishdi. Agar raundini berishyapti. Xo'p, A'da kim bor? Georgina Adotsi raund olmasa bo'lmaydi. Birinchi kartani yutqizgansizlar. Xo'p, Prastel cheriz beradim yo'qmi? Voy, tushib ketib qoldi. Lekin shunda ham ko'tsin qilib qo'ydi. Yo'q, 60% ekan. Hozir standart bomba qo'yilyapti. Ikkinchi igrok qani? Narko. Yaxshi. 3-4. 3-4. 240 ta odam onlayn. Hamma yengirganligi assalomu alaykum. Vaqtingizni ayamay kirayotganingizga.
Turu 3 ver attı. Öz zat var vallahi arkadaşlar. Sultan. Oyun katta bo'ldi. Oyun Alcatraz kamper xonasida Servostokda tuziga yetmasdan. Yo'q. Chingizxondan mezbotda. Narko qani? Narko qatta o'ldirdi. Narko 16%, Xobzir 3-ga 4 raund bu degani. Xo'p, Jorjina Pisokda Ubitsa B nagli yotdi. Ubitsadan minus bor. Narko shuno AP'ni oldi. Jorjinadan bitta minus bor. Voy, Narko 16% ham minus beryapti. Yo'q, Narkoda Glock'tan 3-chi minus. 2-ga 1 qolishdi. Ubitsa qoldimi? Ubitsadan libo narsani kutsa bo'ladi. Va tir chekmadi. Akrom aka sostav bilan yolg'on bo'lmasa bir 51-chi marta tanishtirdim. Xolis 52-chi marta tanishtiraman faqat azginadan keyin. Mana tabbi bossam bilasizlar. Prosta aytaman, Nukus bilan Toshkent o'ynayapti. Nukusga prosta Adoti plus 1 tushgan. Toshkentda Sohruqdan salom ekan legenda. 5-3. Salomat bo'lar ekansiz. Hozir bu yerda sekin tirabboti Adotidan minus bo'ladimi? Yo'q. Bu yerda 2 ta minus Narkodan. Narko ya'ni toppos. Voy, Sayjini oqartib tashlashdi. Narkodan 3-chi minus, toppostan 3-chi minus. Besho 3 masalaga prosta zakrepit qilmasdan yozaman. Narko pul izi mi de qanaqa edi? Izi alpa simple toppos vs saya jin yes say jin pull the killer Adotti toppos bu yerda Adotti chingamida chinga yana kimida asl ko'lza killer shekilli asl Timur Hasimur to'la berganmi to'la nima edi qanaqa yozlardi ya'ni mana sostavlarni yozib qo'ydim kim tepa chiqib o'qiyorsa zakrepit qilmayman chunki zakrepit qilsam danat yo'q qoladi 6-3 250 ta odam onlayn like bosib yuboramiza like ayamela hozir uy 2 ta odam shovotdi perfekto hozir tedan chiqmoqchi kimdir yaxshi minus at top pos voy narkofazum o tiymadi rahmat joni sog' bo'lsin hozir 2-ga 1 raund alpa protiv chingizxana i asl qoldi o timing ko'ramiz timing kim ko'radi bu pozitsiyada o'ldirdi voy sal qoldi 6 tur kimni chopotdi bilmadim o'yinni ko'ramiz 6 tur пока что lekin Nukus kamayapti Nukus ko'proq olish kerak. Hozir o'zinikini oqartiryapti. Narkodan minus bor, Ubitsa har raund odam o'ldiryapti lekin bor-u. Asl juda aktivni o'ynayapti.
سردار که سیل خوزی بارد پروسیز موز محل سیل خوزه اوکه وای وای سایجین نه کچ مینوس سایجین امکانه اوپه قوارده خوزه یخشه یخشه 6-5 روانه اویم بادده بو اکینچی کارته نکوز نورم سستاب یغلمه یپده دبسله ده خاره نکوزده کم پرینسپی پشتی عدوتی هم یامان مز پرولانه چی ده نمانگن نومره دینه بسه حاضر نمکوز که کم یچش میپده ایدوس بلن کم کنزو بلن کم خوچین کرشگیره ایمه اوچه گده کورس لش اوین دیم عدوتی دن اکیته مینوز عدوتی دن شده مینوز آخر گیگر کمزده قطعه قالده تبچنده قالده وای سویواتکن جایدن اولدر قویده مکن 6-6 خوچین یوده مالا اوتگه خدا خالصه اوگست آیده بولده اوچانده خوجونم کلده دیگن امید ده من نکوز دیگله من شخصی فکرم بود ده بابر اینفیرن کارت از ده نکوز کچلی تن آلش گیری برینچ کارت ترینه ده ترین کارت از ده تاشکین اوورتایم ده یوت ده او بیتسه ده یعنی مینوز بار او بیتسه قانه بوده اوژه تاشکین کمانده است کرام یپده اوژه انچه اوزلاری که والشده نکوز یخشه سیمپل نکته مینوس بولده ادوتی آخرگه مینوس بیره راوند ها بیرده خواست 9-6 قصه نمه نوج لگن اگروک آش گرفتم یو یو من بگون باز ساعت 12 ده باز قوینگ بارشم کری شنچونم غازه بری هرم ساعت وقتم بار غازه بو نی پا پلانوز بود ده وای مکن نه اکیته مینوز از یخشه 8-6 حاضر اوزه کنتر قانون بویچه 7 راوند تاشکین آلش کری کپنچه شنقه بگن من از یخش فکر چخته اکیم بودیگن مخلصمزدن کیف قلب کورش کری دبتله این ده کیف سوز روسچه بولب اوز بیچلب مزق کورش کری دیسیم بولارده خب پرفیکتو دن اوی مینوز خواده اوی یگرده اوی یگرده کم اوی کتوالده مکن خواز مکن سرات رزمین قلار مکن مکاندن مینوز بار پرفیکتو 2% سنتر نارکو چخپ یتده یعنی تاپ باز بامبیور بوب چخپ یتده واتده ترانسلیت فاستر لودی نی روگایمسیا توت اوکی کچستان توغلاب کورین کچستا اینترنت که بالا اوکی اینترنت کچلی باسه کچستا هم کچلی بولده حاضر اچکه سایجین خط دولدر ده سایجین بازه ده اکی گبر کم کالده تاپ پاس کالده یخشه تاپ پاس دن مینوز بار لیکن مکن راوند آلب 9 راوند تو خولگه کرده یا مامس 6-0 دن 9-6 دیگنه بو اوژه 3-3 میده خطه 3-3 میده یا یخش آتو دید تاش که این باشیده کارا کلپکلر بارمه کنیشنی بولده کارا کلپکستان افتانوم ریسپوبلیکاسی دن اوینجلار اوینی دیگو فناتلار بومیده مه کارا کلپکستان خلقی که الانگلی سلام طلب قولمان تاش که ایندن من ایشتگم من قارا قلپاخت ده بای بولد ایشتگم من لیکن چوتا قارا قلپاخت ده دنت بومه یپ ده حاضر من نکس قوی برمیم هم فقط تاشکین رو قویم هم شوکی تاشکین لیلی دنت خلشوات ده الپامش بیو کرشوات ده بیو نکیم کتوات ده نرکو یعنی تاپ پاس تاپ پاس ده مینوس یک نرکو ده نه مینوس بار خچبه رزمینگه مینوس بات ده شاید تیمون
Buxoro yo'q. Yaxshi minus bo'ldi. Birinchi raundda 100% Qoraqalpog'iston komandasi, ya'ni Nukus oldi. Takoy lohki, конечно lohki. Man Nukusdanman. Joni sog' bo'lsin. Siz isključeniyasiz, aka Ulug'bek aka. Man Nukusga borganimda lekin yaxshi mehmon qilishuvdi. Man Nukus 1-0. 1-0. Сейчас половина игры. Кто принимает Б? Б это игрок Альпомыш. Альпомыш там минус был дома. Альпа, давай. Я верю тебе, братан. Нет, нет, что ты делаешь? От Симпла минус будет? Нет. Только от Нарко один минус. И второй раунд за Нукусом. İkinci karta, etaf ikinci karta, birinci kartanı Toshkent komandası yutgan. Uşa avtonom emas mı? Man endi yoshligimda o'qiganimda avtonom deb o'qiganman de. Ha bo'lmaysizlar. Da-da yutdi, kechagi o'yin yutdi bize. Simpledan minus botdi, Ubitsadan minus bor, bu yerda Babr Eko raundda Palebomo Nukus komandası oladi. Rusta jalo, ke telefonni. Nima deb yozganman? Yo, bo'ldi. Mana adotni deb yozgansan, bo'ldi. Xotinim yozibdi, jalat. Fikr. Mabda 259 ta odam ko'rib o'tiribdi. Ulug' aka shotdan bilan optimiz shotdalar, balet qotdilar Toshkent komandasiga. Nech pullan botdi, pulini xabarim yo'q. Главный уйын курили. Хозер важный раунд для Ташкента. Если сейчас этот раунд не возьмут, то 100% я уверенностью скажу, что Ташкент проиграет вторую карту. Сейчас выход с ковров. Минус один от Симпла. Сейчас остальные играют на Б. Pasta toposga chiqqan. Men hozir hamma kommentlarni o'qib olmayapman. O'yinga vnimaniya ham yo'qolyapti. Kim yengi donat qilganida uchun rahmat. Uje 70 ming donat qilib qo'yibsizlar. Rahmat, rahmat. Hozir Optimus Prime xursand. Birinchi raundni olishganiga. Yo'q. Oyim yozdilar 70 ming bo'ldi. Faster qachon ikromlar bilan kelasizlar? Iskandar Nurimov, ikrom menga hozir telefon qilib bugun o'yin bor deyapti, lekin men bu o'yinni tugatmasdan keta olmayman, chunki 256 ta odamni oldida ketib qolish g'alati. Birinchi raundda olishdi. Davay Toshkent, gazini bos, Nukus to'xtab qolish kerak emas. Inferno YouTube 3-chi karta ko'rishimiz kerak. Bo'lmasa o'yin qiziq bo'lmaydi. Intriga bo'lish kerak-ku. Хоп, пока что Чингисхан Скавров, он думает, выйти или не выйти. Азиз сейчас минус даст ли? Нет, он тоже сейчас не рискует. От Азиза минус будет ли? Минус 2, нет, все, Ташкент, Ташкент. Рахмат, рахмат, самурай. Oxirgi igrokimizda Narko, ya'ni top postdan minus bor. Narko, original Narko Histikdan ikkita o'ynayapti. O'zi Hist degan igrok qaysi komandada o'ynagandi? Mausportmi? SK Gamingda o'ynagan. Menimcha yoshligida Narko shu Histni fanati bo'lganmi deb o'ylayapman. Hozir Да, да. Антонио Даниловский. Да, не мы, ого, не мы дал. А авиакатастрофа дешадликен, она как машина долгая. Ой, мы вот кенда, забыл анкет вот кен боген. Садон.
40 chunki takamayman. O'sha paytda ham Suq degan igrok bilasizlar nomer 1 bo'lgan. O'shanda ham chiqmadi. Fnatic o'ynaganman. Uni ham menimcha bori Yusuf aka chaqirgan so'yingi o'shanda. O'zbekiston chaqirgan o'sha paytda. Suq kuchli edi. Xo'p, turu 1. Menimcha Inferno kartasini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Uchta odam onlayn. Yeng kirganlarga assalomu alaykum. Nukus bilan Toshkent komandasi o'ynamoqda. 5-1 Inferno kartasini Kaksikda Toshkentlar Toshkent komandasi orqada. Yaxshi alpomirdan minus bo'ldi. Jorginho minus qordi. 2 ga voy! Yaxshi otib yordi Jorginho. Adotsin ishtahasi ochildi. Endi hamma kuchli bo'lgan paytida. M5 Yusuf akami? Da, 90 Yusuf aka. Brat, bunday turnirlar ko'paytirish kerak. Faqat chetga qolib. Voy, Sayjini kechib marta so'yishmoqchi bor-u. Asliga nima qildi? YouTube'da hech stream ko'rmagandim. Xudo xolasa bundan keyin auditoriyani kattalashtirib, yaxshi o'yinlarni organizat qilamiz. Kerak bo'lsa Ukrainadan Navilani tortib, o'zbeklarga qarshi o'ynatamiz. Uning uchun sponsor pakasa Yusuf M5. Toshkent yutadi. Bilib bo'lmaydi kim yutishini. Birinchi o'yin yutqizgan Toshkent. Kuchlimi AWP'da? Aimbot shunchalik kuchlimi? Aimbotda original kuchli. Aziz emas faqat. Qazlashoma. Yaxshi o'ynaydi Azizam. Qotog'im tushgani, ulug'. Sastavdan yozib yubordim. Kaltar, here we go. Kaltar, not here today. Kaltar was ill. Shaz, 3-chi kartani kuzatamiz. Hali 3-chi karta boshlanmadi. 3-chi karta menimcha nuke bo'ladi. Nuke kartasida 3-chi kartani ko'ramiz. Sokun mele, Elor aka, oldimda ko'p odam de, harakat qilma mikrofonni. Aytaman. Hozir simple o'lgandan keyin o'ldiramiz hozir. Kaltar is here in stream, I mean. Maybe. Kaltar ukam shotdamizdan. Yozvor, Kaltar fanatlar ko'p. Hozir qoldi.
Narvanga qoldi. Alcatrazda bo'ldi, Servastokda. Hozir 5-chi igrok Mankraman YouTube stream. Hop, B-dami qatti igrok. Qaltir nomer 3. Qaltir AVP'da yok, Qaltirchi AVP'da oynamazsan. Qaltir Babir Kalash'da, Qaltirdagi o'yinchini men ko'rmaganman. Simple minus botdi. YouTube streamdan bitta minus bor. Chotta chotta chiqishmayapti. Ey, VH yok, VH yok. VH yok. Vo, kiymaganmi? YouTube streamdan bitta minus bor. Hozir prostere o'ldiradimi? YouTube. Nechinchi karta? Bu 3-chi karta. 1-chi kartani Toshkent yutdi, 2-chi kartani Nukus yutdi, 3-chi karta. VH Shohroqga bugun qo'yilmaydi. VH yo'q bugun. VH siz o'yin bo'yapti. Hop. Az flash otishyapti menga. Voy, onlayni nima ko'r. Tog'ga chiqib olishibdi erinmaganlar. VH degani Valhak degani, ya'ni devorlarning orqasidan ko'rinadi degani, o'shani hisobiga. Da. Qaltirmadim men shu 3-3 dedim. Qani qaltir shotdami? Nima deyapti? Aka, ancha qo'lim qochibdi o'yinda, ishonavering, ishonaman. Qaltir o'yinni oshiramiz. Qaltir go'sht sanmisan? Yo'q. Ey, mani otdi. Narko bir bo'lsa kerak. So'kmanglar iltimos. Suq o'yiniga ketayotganda aeroportda shoshilib avariya bo'lgan, vafot etgan. Da, to'g'ri. Ay, mani ko'rib qolishdi. Bu 3-chi karta. Qaltir o'zi deyishyapti. Yo'q. Kim o'ynayapti? Oke. Men hozir yozaman kim o'ynayotganini. 40 ballga 40 ball bo'yapti, show match. Donat qilganlarga hammaga rahmat, Addushi. Nima tiymayapti-yu, nimasi bu? Bittasiga patron bering, Red Bull faster. Voy voy, patron berishim kerakmi? Bitta o'qmi? Hoz. Qaranglar, menga yozibdi, bittasiga patron bering deyshtdi. Hozir bazaga boraman-da, turgan odamga patron berib kelaman. Adres berishmasin bo'ldi. O'l res bermanglar, hamda Red Bull puli bo'yapti. Hozir. To'xta. Ay, unaqa emasdi. Zo'r patron. Nima tirilib qoldi bular? Уже o'yin boshlanyapti. Mayli, Red Bull uchun rahmat. O'xshamadi, taktika o'xshamadi, yemadi. Muxlovka bo'lmadi. Said Turayev, brat, o'xshamadi. Sal boqro etmaysizmi shu narsani? Mana hozir xudo xolisa o'yin boshlanadi 3-chi kartani. 238 ta odam intriga bilan kutmoqda kim yutishiga. Xo'p, nima deb o'ylaysizlar? New kartasida kim kuchli?
Lekin Nukta ham Adults juda yaxshi o'ynaydi. Nukusliklar ham Nuk yaxshi o'ynaydi. Az hozir Saijin ko'chadan yomon o'ldirsa kerak Apollo'da. GTX yaxshi mana aytma. Qaranglar, GTX bilan Nukt farqi bitta bu hopda. Men uchun GTX yaxshiroq. Komandani bollarni eting. Komanda bollarni men aytaman. Mana sostav aytaman, yozib yordim. Tanishib o'qinglar. Okay, Narko Kulstizi Alpa Simple Topos. Protsi Saiji Kulzukir Adoti Chinga to'la berganib, ya'ni tima. Bo'ldi. Kusta hamma bor, faqat Aidos bilan Xojun yo'q. 3 ta odam bor. Daj 4 ta. Tima, Saijin, asl va Mongoliyada tug'ilgan Chingizxon desa ham bo'ladi. Nechinchi kontr brat kim yutdi? Bu 3-chi karta. 3-chi karta. Man Red Bull galdab ketishdi bori. Patron bersiz olasiz deb. Хорошо, уже mana o'yin boshlandi. Hammanglar vnimaniyani o'yinga, kommentariyaga qaramasdan o'yinga ajratamiz. Chunki hozir 3-chi karta, rishayshi karta. Revanch mi? Revanch 50-50. Okay, bollarni nastroyiga qarab. Ahror aka, Strelbay qana kodlar yaxshi deyapsiz? Mening Telegramga yozsangiz tashlab beraman. Boshlandi mana. Birinchi o'yin emas, bu ikkinchi o'yin. Birinchi o'yinni kutgan. B'ni kim kutib o'tdi? B de igrok kim? Yana bitta igrok bor. Narko, ya'ni toppos. Elli elli revan. Okey, elli elli o'tsaga bo'ladi. Keyingi oy, xudo xolis. B'ga kirib ketishyapti. Toppostdan yana minus bo'lmaydi. Yana shu toppos B'da. Voy, yaxshi. Javoqdan 2 ta minus bor. Ubitsa qatta. 2 ta odamlik ko'chib olganmi? Alpomish A'da. Voy. Voy, bergan raundini o'rishdi. Adot 3 ga 1 oladimi yo'qmi? Tega qanaqa o'kasizlar? Men Telegramni hozirlarga yozib beraman. Birinchi raundda Toshkent komandasi oldi, tabriklayman. Hozir men Telegramni Telegram yozsanglar, hammalarga bitta video tashlab beraman, hamma kodlarni o'qinglar. Mushni tiyadi, faqat bu narsa hech kimga tashlab bermaysizlar degan umiddaman. Mana faqat ketidan danatam qo'ringlar. Hozir ma'lum ustiga chiqib olib, nima qilishyapti bo'la bilmayman. Voy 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 voy. Va kadr ko'rdinglarmi? Ikkitasi ustiga chiqib qopti. Round. Hozir shu videoni tashlab yormasam. Adoti qoldi. 4 ga 1 raund oladimi yo'qmi? Yo'q, qiyin masala. 31% da juda qiyin masala. Shaxsiy fikrim qiyin. Hozir 3-0 dan keyin yaxshi o'yin ko'ramiz degan umiddaman o'zim ham. 2-0, keyingi raund ham eko raund bo'ladi, chunki bomba qo'yilgani yo'q. Bomba qo'yilganda u boshqa tema edi. Voy voy. Bitta Telegramni otsam, hozir 50 ta odam yozib tashabdi. Hozir hammalarga tashlab beraman. Pa ocheredzi tolka. Tashlab beraman hammalarga. 261 ta odam. Hozir o'yinni ko'ramiz. Pokaz to eco round. Bu yerda glock round olish muammo. Xo'p, kod qani? Kimga tashladim? Voy, voy, hamma kod so'rabdi. Hammalarga tashlab beraman. Faqat sal sabr qilsanglar bo'ldi.
Man Telegram ya hazır gazete bir 25 ta adam yazdı. Tashab beraman hammalarga. Vay vo, o 30 ta odam yozdi. Bu degani 5000 simdan 30 ta odam 150 000 sim. Ko'pda boyib ketaman shekilli. O'sha 3-chi raund boshlanibdi, lekin o'sha 3-chi raundda ham Jorginya bitta o'zi qovotdi. Babir Adoti oxirida o'ynaydigan igrok. 2-3 clutch raund olsa bo'ladi, olsa bo'ladi. Uning uchun Alpomish o'ldirib yuborish kerak. Adotidan 2. Voy, raund olishib otdi. Menga 48 ta odam yozdi uje. 48 ta odam. 2 ga 1 raund javodan. Yaxshi, Adotidan raund. Adotidan raund. Menga kim Telegramda yozgan bo'lsa, hammalarga tashlab beraman. Shu match tugagandan keyin uyga borib, bemalol Wi-Fi yoqib, hammalarga o'sha bitta video tashlab beraman. O'sha kodlarni tersanglar, o'qinglar, mushni deyapti. Mushni prem. Valhaq VHN yoq ko'rsatolmayman. К сожалению. Alpomishdan open frag bor. Alpomish xatni o'ldirdi. Ko'chani o'ldiribdi. Narkodan ham bitta minus botdi. Adotida yaxshi minus. Voy, sal qoldi ikkinchisini o'ldirishga. Toppos o'ldirib yubordi. Lekin 12% qoldiribdi. Telegram yozdim. Dada Doston aka, o'shanga yozish kerak. To'g'ri bir, to'g'ri bir. Toshkent komandasi pока что oldinda. Xo'p, yangi kirganlarga hammaga salom alaykum. Bugungi show matchimizda Toshkent bilan Nukus o'ynamoqda. Birinchi o'yinda Nukus yutgan, ikkinchi o'yinda 3-chi kartasida to'g'ri bir Toshkent pока oldinda. Sostavlar qanaqa? Sostavlarni mana shunda chatga yozaman, o'zingizlar ko'rib olasizlar. Nukusdan 4 ta Nukusli va 1 ta Bilal Adotti Namangan Pro tushib beryapti. Hojak baraka. Men hozir menga boru 75 ta odam yozdi-da. Hammalarga optim qilib tashlab yuboraman o'sha videoni. Keyin bemalol ana qilasizlar. BrailleJix. BrailleJix shotdamilar, u videoni men ham ko'rganman. Abdumalika. Assalomu alaykum. Oka, ishonasizmi? Soat 7 da turdim-da. Choy ichmasdan uyoq-buyoq ishlarimni qilib shotga keldim, Abdumalika. Hozir B da zaxod bo'ldi. Oxirgacha kirishmadi. Alpomishdan open frag bor. Alpomish har safar ko'chani o'ldiryapti, sezayotgan bo'lsanglar. Xo'p, terrorlar nima qilyapti? Adotidan minus bo'ldi. Voy, 3-ga 1. 3-ga 1 kim qoldi? Alexey. Biz mashinik ko'pasizda. Yaxshi, 2 ga 1 olsa bo'ladi, olsa bo'ladi. 100% olsa bo'ladi. Voy, yaxshi Alpomishdan raund. Ha, yo, mana qarang, okey, SMS'larni. Qarzi bo'lmas, qarzi. Shokat nima nikda? Donyor to'xtaymi? Ili adashmadimmi? Nima dedi? Donatlar bo'yaptimi? Bo'p turibdi. Lekin eng katta donatni sizdan kutib olmayman, Abdumalik aka.
Men gittiler Asad Eken Abdümalik'in senge bitti maşinanda danat koyuladı da bir iştim. Ha minus bu hatta ekor round narko bombada iki tane uçurdu. Sador Brat Telegramiz yazı varın şey haz yazı var mı? Okey canım haz yazı var mı? Mene Mene polis ses çıkıp geledi Brat. Vay agar hozir qizli shuncha yozganda boru 7-chi osmonni uchardim. Hamilaga tashlab beraman. Faqat siraz emas. Men uyga borib olay. Brat siz necha ballsiz? Men o'zi asli 15 ballman. Reglamentda 6 qilib qo'yishgan. Bu da oyun Pakashto Korosla Toshkentli ile YouTuber Pakashto Reyna şans verişimi yaptı Nukuske kırgızışımı yaptı. Lekin 7 sal kaldı good shooting minus verişige. Da şunikim makandan minus botu 3-3. 3-3 agar hozir Nukus sal round olishni boshlashmasa qiynalishadi. Bu narsani aniq eta olaman. Aleksib Nikita hozir Sayjin o'ynayapti. Okay. O'ynaymiz, hamma bilan o'ynaymiz. Jonim sog' bo'lsa bo'ldi. Xo'p, yeng kirganlar, hammanglar like bosib yuboringlar. Nechinchi karta? Perexod bo'lmagan 8 bor 3-chi karta. Hozir Telegramim lekin yomon yondirib yubordinglar. Telegramni yondirib oldinglar. Okeylar. Bunaqa qo'rqitmanglar. Alpomisdan yana minus bor. Alpomis lekin ko'chada bor, hali 5 minus turgani yo'q. Xo'p, Sayjin, nima qilish kerak? Yaxshi, Sayjin. Vay 2 minus Sayjin'dan. 1-1 bir. Clutch round. Alpomis proti Sayjin. Vay sal qoldi. Saya Pachti. Da Braille Jix. Okay. To'g'ri. Onamni kartasi bu. Men o'zim karta ochganim yo'q. Xudo xolisa ertaga yo borib karta ochib olaman. Bugundan boshlab Ruslan aka, sostav polnishni tanishtirib yuboring deyapsiz. 9-1 bo'ldi. Hozir Alpomish birinchi frakda yuribdi. 14 to'ldirib, bir marta o'libdi. Open frak Adotsidan. Chingizxon Divatkani o'ldirdi. Hozir mana ikkinchi raundni oladigan joyi edi, lekin cho'tda uyog'iga kirisha olmayapti. Yaxshi Adotsidan, yaxshi minus bo'ldi. Ikkinchi minus bo'ldi. Tabriklayman, ikkinchi raundni olishdi. Chunki uyog'iga toppos olib bera olmaydi. Samandar Tohirov, tega nikka e'tibordim. Siz ham yozing. Men aytmoqchi bo'lganim. Shep 6 balmi? 6 bal. Hozir Javodam bitta minus botdi, ya'ni narkodan A'ga kirib ketishdi. Javod cheriz otyapti, simple minus beryapti. Voy good shooting olmadi, lekin Ago bo'lmadi. Mani fikrim hozir Nukus minusga o'ynash kerak. Bunaqa bo'lmaydi, bunaqa bardak kirisha olmaydi. Jolon Shovkatov mani kollegam. Rahmat. Like'larni bosinglar. Mammi, men ham eski ham yangi pro emasman. 10-2 bo'ldi. Simple dan open frag bor. Simple dan kech minus bo'ladimi yo'qmi?
bo'qolish mumkin. Yoki yo'q, adotiga kalash ustida degani bu minus beradi degani. Bo'pti, qanchada kelasiz? Yaxshi adotidan kech minus. Voy 2-2. 2-2. Hop. Yaxshi 2 ga 1 qolishdi. Perfecto, ya'ni as simple. Abdumalik aka joning sog' bo'lsin, aka rahmat. G'ayrat bilan gaplashing, g'ayrat ham kyotdi. Bitta adotsi o'ynayapti. Lekin adotsi tren kartasida muncha o'ynamadi, bollar harakat qilishdi. Hop, 2 ga 1 nima qiladi? Perfecto. Hojini o'rniga boshqa odam olib o'ynaymiz, aytdi-yu. Yaxshi, bitta minus bo'ldi. Bomba tushdi. Yaxshi, Azizdan ikinci minus. Hoca Akber aka, men oldin yaxshi o'ynardim. Chet elga o'qishga ketmagunimcha. Men Doni Sohib 4 yil chet elda o'qigunimcha qarasam yangi prola chiqib ketibdi. Lekin menga hozir kimdir bitta ideya berdi. Telegram ochib, divizionga qiladigan joy deyshyapti. Xolasizlar trener bo'laman yangi guruhlarga. Brel Jix menga hozir 50 dollar jo'natibdi. Rahmat akamlarga. Hozir men bilan gaplashmadi, hozir. Lekin bu degani qolganlar ham jim tursin degani emas. Bu yog'ani aksion bo'yapti. Xo'p, nima deb o'ylaysizlar? Nukusi shansi bormi? Mana shu kartada comeback qilishiga. Ani g'ayrat qilyapti. Bu ham hozir bilan gaplashib o'tamanda, lekin 21 bormi? 21 bo'lsa. Kolca killerdan patron bo'ladimi yo'mi? Men Yevropada, Pribaltikada, Riga shahrida o'qiganman. Mana hozir o'yinga qaytinglar, keyin savol javob qilamiz sizlar bilan Adelni. Hozir Georginia har raund minus beryapti, yana 3-3 qolishdi. Undan oldin 3-ga 5 edi. Alpomishtri. Hozir 3 ta ishi bo'lsa, kim pastda? Perfecto ekan bitta. Alpa ham tepa dedi, menimcha. Voy, makandan yaxshi minus. 2-1. 2-1. Javo narko qoldi 2-1. Adotsi 3 bu degani raund olish shansi bor. Hozir agar narko Adotsini o'ldirsa, Adotsi bilan birga bir qolib ketdi. Voy va jinni Adotsi nima qilyapti bu? Lekin Adotsi Abdush o'ynayapti. Narko bor, Tohir aka mana narko ko'rdingizmi? Javon ikkita o'ynayapti. Tabba bosaman, mana Javo degan ikkita narko o'ynayapti. Iltimos, akalar, ukalar, so'kmanglar oldimda kim? Rustam aka, fast nima ish qilasiz? Menmi? Counter stream bu mani hobbim. Atak mani ishim, tekstilni promishlenist. Kiyim-kecha, jenski kiyim-kecha ishlab chiqaramiz. Xo'p, bo'tdi, o'yinga qaytinglar, kiyim-kechani qo'yaveringlar. Hozir mana 4-chi raundda olishyapti. Men ishonaman, agar Nukus 4 olsa, counterda 1 olsa, comeback bo'lishi mumkinligiga. To'rga 3 raund. 9-ni counterda oldilar. Qatta bo'yapti. Mana tabbi bosaman, kim qanaqa o'ynaganini ko'ringlar. Adotsi 15 ta o'ldirgan. Sayjin 9 ta o'ldirgan. Makan 5 ta, 5 ta qolgani ajralmagan. Lekin counterda e'tibor bersanglar, hamma bir xil o'ynagan, pashti shtu. To 11 tur yomon emas. Agar biri hozir olishsa, men ishonaman, shtu yutib kishiga shansi bor. Labbi. Birni olishga valet qilamiz. Men xohlaymanki, shto bu yoqda o'rtangli o'yin bo'lishini xohlayman, shto bu intriga bo'lish uchun. Birinchi raund boshlandi. Hozir Toshkentdan Trinoy Patsatmi deb o'ylayapman Zivatkaga. Da. Hozir ko'chani kim shovotdi?
Hozir chap tarafga patsat qilishmoqchi. Ko'chada kim? Sayajin. Sayajin. Voy voy voy, bu yerda hozir tarzanga o'xshab burqilishyapti. Nimasi bu? Adotti qatta minus qildi. B0 o'ldirdi Adotti. Patron ber yo'q. Yo'q. Birinchi raundda Nukus komandasi olishiga azgina qovotdi. Nada dabit. Yo'q, olishdi. Voy, yomon patron tushdi azizdan. Yaxshi, birinchi raundni olishdimi? Bu degan o'yin bo'ladi degan hali. Shot 11-4 bo'lgan. Bu 3-chi karta. Xamilani savolingizga javob bera olmayotgan bo'lsam, uzr so'rab qolaman. Po vozmozhnosti javob beraman, chunki men hozir kommentariyalarga javob bersam, o'yinda vnimaniya yo'qoladi. Хорошо, сейчас первый раунд взял Nukus. Поздравляю их. Второй раунд тоже важный, потому что если сейчас патрон tushib hammani yotqizib yuborsa, mana birinchi patron tushdi javodan, minus bor. Lekin uyog'iga cho'ta ulanib ketmadi, ulanmayapti. Ulanmadi. Sobirov yo'q, Sobirov kezgo o'tib ketgan. Nukus yutib ketsa 50 ming bor Ulug'bek aka. Bo'ldi aka. Dirju. Yo Nukusga pul tikamizmi? Bu yoqda endi hozir totalizator qormaydi. Это дио спонсор показа ду-ду-ду 1x yo'g'ini etmayman, mumkin emas. Hozir 0 round ishdan chiqishmoqchi, lekin bitta minus bor Alpomishdan. Kim qoldi? Alpomish qopdi. Qaranglar, hozir 3-chi round emas, 4-chi round очень важный. Hozir menimcha ago qilishadimi yo'mi? Yo'q, qilishmaydi. Res berilmadi agoga. Hozir menimcha dver xey qilishadi-da. Просто картаны контроль қилишади. Окей, асабим бузилмайди. Мен сизга шундай просто составни мындай қилиб ёзиб ораман, бўлди. Асаб чўтга, окей. Мана аго қилишмайди, просто плентга хе отиб, минусга ўйнашиватди. Ҳозир контрларда симплдан минус бор. Симпл қатти ўлдирди, симпл. Симпл через ўлдирди. Alpomishdan ham minus bor. Alpomishdan 2 ta minus. Alpomish Adotti o'ldiryapti. 2 ga 3 raund. Va akirib ketishdi. Chingizxon hozir minus beradimi yo'mi? Voy, Chingizxon masni o'ldirgan raund bor edi. Uchubir, Toshkent, tabriklayman. Toshkent 500 talik yutadi. Samandar Tohirov 500 talik demay, aka bu o'yin. Men 10 turu 1 yutib turib ham yutqizgan kunlarim bo'lgan. Qatga stavka qo'ysizlar. Yo, nima o'zimi betingimni ochaymi? Faster tochka uz degan beting. Kim yutsa ham baribir men plusda bo'laman. ta odam onlaynda like bosib yoramiz. Simple hozir kirib podezdan prosta bitta minus beryapti. Kim qatga qarayapti? Saya, saya. Что ты пропускаешь, братан? Aupada kim? Adotti aup oldimi? Voy. Sal shoshibdi. Bitta raund eko qilish kerak edi. Rahmat, rahmat. Zo'rman. Save qilishli joyi. Save qilishli joyi. Yusuf aka, nima deb o'ylaysiz? Toshkent yutyaptimi, yutadimi? O'zingiz fikringiz. Ustiga kerak Toshkent. 3-chi o'yin bo'ladimi, bo'lmaydimi? Agar Toshkent yutsa bo'ladi, to'g'rimi? Lekin soat ham 12 ga qarab ketyapti. Mana agar 3-chi o'yin bo'ladigan bo'lsa, stream qilamiz ham, qilmaymiz ham, bu sizlarga bog'liq. Chunki men ertalab optimga chiqishim kerak. Abu Sahiyga ko'rmayotgan nima? Pardon, nasib qo'yishim ko'rmayotgan. Ha. Lekin agar Danat zo'r bo'lsa, qolib qilib beraman sizlar uchun. Endi Danatni ham nima qilaman, aka? Danat ob. Yo, chempke, yo, mana kanallar rivojlanishiga reklamaga ham tiqsa bo'ladi u pulni. To'g'ri foydalanish kerak. Alcatraz'da 150 vatt etdi-da, Bruce. Alcatraz.
Xo'p, Jorginni qatti o'ldirdi, ko'chada o'ldirdi menimcha. Yaxshi. Hozir terrorlar shoshilmayapti. Narko ko'chadan o'tmoqchi edi. Labbe. Kod hamilaga tashlab beraman, faqat uyga borgandan keyin Wi-Fi kerakman. Yaxshi minuslar bo'ldi. 2-ga 1 Narko protiv. Voy, Narko raund olib berdi. Abdurahmon Qosimov donat qilamiz deyotdilar, ko'ramiz endi. 3-chi o'yin bo'ladigan ehtimoli 99%. Lekin men ketsam stream bo'lmaydi. Toz $400 chiqsa bori, shunda iPhone olib boraman, bori. Tabriklayman Nichiyani, Toshkent komandasi qo'lga kiritdi. Menimcha 3-chi o'yin ehtimoli juda katta. Ko'ramiz, Javo 7 to'ldiribdi, Alpomish 6 ta, qolganlar 3-4 tadan. Lekin hamma bir xil o'ynashga harakat qildi. Bu yerda xatoni hisobiga kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Xo'p, terrorlar hozir Adotidan timiz bo'ldi. Makan uje yaxshi minuslar bor. Adotchi nimas Chingizxonni toppos o'ldirib yubordi. Voy, yaxshi toppostdan kichi minus. $335 odami onlaynda. Xo'p, 2-2 clutch round. Kto vozmyot? Perfecto protiv ubitsa, Alpomish protiv Sayajina. Smotrim. Ребята, пока что девятка поднимается, Сая сейчас в позиции. Посмотрим. Перфекто он не проверил. Хорош, убивает. Сейчас Сая остается 2 в 1. Сая, хорош, Сая! Еще игра не закончена. Сая Дина, Никита минус, ва раунд. Qayr bilan qayr o'ynayapti. Shu nazvaniyasi yozib qo'yamiz. Nukus bilan Toshkent o'ynayapti. Birinchi o'yinni Nukus yutgan, ikkinchi o'yinni Toshkent yutmoqda. Pока что Nukuslarda yana 7 raund kerak. Atak oxirgacha kurashsa, men ishonaman, что yutib ketish mumkin. Agar mana shu 3 raund bersa, lekin Realni comeback bo'lib ketadi. Hop, simple lamp timiz bo'ldi. Voy, digil ekan. Yo'q. Toshkent komandasi ikkinchi o'yinni yutdi deb e'lon qila olaman. Tabriklayman, Toshkent yutdi. Pozdravlay. Men sizlarga hozir 5 minut perirov beraman. Kofe, pofe, choy poy deb, marojni, parojni, suvda babir, taruz, paruz nima yesanglar, oldingizga olib kelib olinglar. Agar hozir 3-chi o'yin bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga aytib boraman. Pока что 5 minut perekur. Perekur. Shahzodaga gapingizda jon bor, brat. Пока что перекур. Ожидаем. Ожидание. 5-10. И нотор yozdim men. Yaklaştık. Doğum ki. Kaçıda 15.
Xo'p, hozircha hamma o'zini ishini qilib tursin. 3-chi o'yin bo'ladigan bo'lsa, agar sizlar grefda mansilar gap yo'q, o'tirib qilib beraman. O'zimni vaqtim ayamay sizlar uchun. A 5 minut ichida kelasizlar, savol-javob qo'yaramiz. Ba'bir o'yin bo'lsa bo'lmasa sizlarni boyiga talabiylarni xudo xolisa amalga oshiramiz. Sayjing bor. Bor. Sayjing hamma shu yerda. Hozircha aytaman, 5 minut sabr qilib turinglar. Biz toza havoga chiqib nafas olib kelaylik. Bu yerda ba'bir shuncha odam o'chin shumni kim tomosha qilgan bo'lsa hammalar uchun rahmat.
Hop, kim shotda? Kim shotda? Savol javob qilamizmi? Okay, keling. Hozir 3-chi o'yin bo'ladigan faqat shu. Lekin meni boshqa joyga chaqirishyapti. O'zimni ham bir soat 12 da o'yinim bor edi. Mehmonlar kelganda. Shunga stream qilishim ham kerak, u yoqqa ham borishim kerak. Mamatda shuncha odam o'tiribdi kutib, o'zimga g'alati bo'ldi. Ketib qolsam ham g'alati. Abdumalik aka, shotdamisiz, akajonim. Donat uchun rahmat, 200 ming o'tkazib yuboribsiz. Xursand bo'ldim, aka. Asadbek Mo'minov. Hozir bular perikur qilib, sostavni almashtirishmoqchiman hozir, bilmayman, men sizlarga aytaman, qanaqa sostav qilishsa ham. Faqat shu savol javobingiz bo'lsa, bemalol kirib etinglar mana. Hamma savolga javob berishga harakat qilaman, to'g'ri. Boy Telegramga hamma yozganlarga men uyga borib Wi-Fi orqali o'sha videoni tashlab beraman. O'zi ko'p ko'z shart emas, o'q yaxshi deyishiga. Kontrni bitta narsasini bilaman. Mana misol qaranglar. Misol turib otsangiz boshingizga chiyish shans kamda. Mana ketirib olib tashlash kerak. O'tirib otsangiz qiyin masala. Boshqa odam yo'q-da. Boshqa odam bo'lganda qaniydi men ishim. Bo'ldi, bitta okey tudilar. Dalcha stream qilsangiz donat qilib beraman dedilar, mayli. Donat. Borla, borla, Shoket aka shotda. Narko, Alpa, Shoket aka Simple. Pashti yarim pro shotda. Faqat Sobirov yo'q, Qaltir yo'q. Qolgan hamma shotda. TT ham shotda, Eldos Striker ham shotda. Hozir sostav qilib 3-chi rishash o'yin qilishsa kerak deb o'ylayapman. Bizani chempionatda yangi o'yinchi 1-2 ball bo'lib kiradi. Uyog'i o'yiniga qarab baho beriladi. Har bitta igrokka o'zim bilan Asad akamiz kelishilgan holda ball qo'yamiz. Nech qolmayapman bitta. Shedri okela bor bitta. Shedri okelaga to'g'ri, Shedrilar bor. Hozir 3-chi o'yin. Oppa. Mana ishini ochyapsiz bilasizlarmi? Voy, mana kimdir kirdi bor. Almashib olamiz, ochamiz buni. İyi, o'tib olganlar. Xo'p, menda valhak yo'q. Qayerniki ko'mxona? Azim aka. Kompyuterxona Alcatraz Game Club Servostokda. Eshitaman Azim aka. Ko'rasan, strelba menda ham bomba bor-ku. Endi Komilov Akbar Aliyev Shoketga bekorchi emas, Shoketgan o'zlarining bizneslari bor, kichkina bo'lsa ham. Chinozorda do'konlari bor. Pomimo etovo, nima deydi? Baribir qiziqishli aka. Men o'ylayman, misol ko'chada kayfsafo qilib yurgandan ko'ra kontr o'ynagan yaxshiroq. Ya iду к тебе, братан, я жду. Quru kelmay azim aka. Qornim juda ham ochib ketdi, bor-u, vaqtim yo'q. Ko'chaga chiqilaman shegani, bor-u. Xo'p. Voy yomon otvordi mana. Xo'p. Men hozir bitta akaga telefon qilishim kerak. Kelaman deyotdilar. 3-chi o'yin bo'tgani uchun. Chiq, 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 chiq. Chiq, chiq. Alo, aka. Alo.
Nima keladigan bo'lsmi? 3-chi o'yin bo'yapti, aka. Hali boshlanmadi, lekin kelsangiz uspet qilasiz, aka. Bu vaqtingizga qarang. Bo'pti, xo'p. Xo'p, ko'cha qoldimi? Nuka, nuka, nuka. Mana ko'rdinglarmi, o'tirib zo'rg'a otyapti mani. Pizza din lavashki nima bo'ladi? Ulug'bekka pizza olib kelsalar hozir boru. Mamitda shuncha och qorin qarab turibdi, aka. O'yin bo'ladi, bo'ladi. Xudo xolisi bo'ladi. Voy mamini orqamdan otdi. Qora qalpoq sila. Dada, veri, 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 aka. Qadami yo'mi bu yoqdagi odam? Operatsiya olsin bilan chiqadi, qaranglar. Chiqmadi. Biz ham fazni otish bilamiz. Andijon haqida fikringiz, Andijonmi? Andijonni men juda ham yaxshi ko'raman, Andijon, chunki Andijonda o'zimning xizmatdoshlarim, birga o'qigan og'anlarim bor. Andijonga borganimda juda yaxshi mehmon qilishgan. Andijonda yaxshi igroklardan kimni taniyman? Versace yaxshi o'ynaydi. Versace meni esda qolgan nima? Dast kartasida podyomdan turib parani yomon ushlaydi, brat. Oy, mani otma. Asadbek, da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, sizlar bilan bir o'tiraymiz, gaplashib muxlislar alpomiz vashin real o'ynashyapti, sizlar. Sizlar degan o'yin. Xo'p. Qattiq ishladi bu safar, ha? Bemalol o'ynadi, bunday. Alpomiz qo'yvor, ko'chani qo'yvor. Bugungi o'yinni Alpomish lekin ancha harakat qilib Toshkent komandasini yutib berdi desa ham bo'ladi. To'g'rimi Alpomish? Mamet to'g'ri sazim bilan hop ketdi birga. Ha. Ikkinchida Galilda chiqarasiz. Galil. Hop. Shu ko'chada o'ldirib bo'ladi, ne? Qarada istorti. Men o'ldirmadim deb o'yladim. Men odam o'ldi-da. Ekranda o'zgarish bo'lmadi. Bilasizmi ekranda o'zgarish? Pul ko'paydi. Sardordan salom eting Alpaga. Kim o'ldirib qo'ydi? Qolganman. Sardordan salom ekan Alpomish. Mana Sardordan salom Alpaga. Ha, Sardor, Sardor jigar. Salomat bo'lasiz. Jigarlar salomat bo'lar ekansiz. Xo'p. Temiz bor. Voy, uning. Mana xikodagi. Chutki, chutki aka, xikodagi. Qana kodli yozadi Alpa etsa? Rekord, rekord bo'ldi. Mana otmay turing. Digil lot yaxshi emas. Bilmayman. Hozir kim o'ynayapti Alpa? Kim bilan kim bo'ldi? Hastarlarda. Topboz chiqdi. Ellormi? Topboz. Siz shu bizansiz. Toshkent komandasi almashmabdi, Nukustachi. Yo'q, ular almashmadimi? Rishayish o'yinmi? Nima deb o'ylaysizlar? Yutib berasizmi o'yinni, yutqizasizmi? Unisi noma'lum deydi. Savollar qaray. Savollarmi? Hozir hech qanaqa sostav almashmayapti, Rishayish o'yin, rahmat bor Alpa. Bor. Salom. Bo'ladimi aka yoki tugadimi? Bo'ladi, bo'ladi, Humoyin aka. Ha. Salom, 5 balli odam qidiradi. Bu yoqda Chedri okala, Chedri okala bor ekan, bo'ladi. Nech kishi ko'rayapti? 205. 205 ta odam primoyda, boya 335 taga yetuvdi. 1700 ta. 1700 ta. Xatori ham bor.
44 ham bor. Nimaga 205 ta zirak tili o'z 1744 tasi kirib chiqdi? Kirib chiqib ketgan da. So'rang aka. Qanday ichsam bo'ladi? Andijonga kelishga bitta choyxona osh yeganmiz. Alpomiz sen eng zo'risan. O'ynasiz qo'shilib, men o'ynasam bo'ladi. Buniki anaqa bo'lmaydi. Nima bo'lmaydi? Prosta stream bo'lib tugaydi, shu bilan anaqa saqlanib bo'lmaydi. Men saqlanib bo'lmaydi, bo'ladi. Postsiz bo'ladi, to'g'ri? Yo'q, zavirshit qilaman, YouTube'da qoladi, keyin ko'rasiz. $400 emas. Hoz bu yerda ochuvcha politsiya qilmaymiz. Prosta o'ynayapsizlar vaqtiga. Showmatch. Showmatch. Voy yomon tushdi lekin. Nechaga qahramonlarga mikrofon berdingiz? Ha? Assalomu alaykum. Qachonasiz, zumsiz? Ne o'ynatishmayapti, Eldor? Ustmaganda, pul kuymadi. Ha? Ustmayapman, nasib bo'lsin. Ha. Bal to'g'ri kelsayapmi? Andijonga nimaga kelishmay qo'ydi, so'rayincha Andijongami? Bilmadim. Oz alpomiz shu o'yinga ketdi. Hali o'yin boshlanmadi-yu, oz boshlanadigan arafada turibdi. Oz ularni o'yinga kirib, ularni qiynab turamiz ozgina. Inferno kartasi. O'yin bo'ladi, bo'ladi. Akmal aka. Nech bilan o'ynayapti? Ha, bitta minus bor. YouTube'dan bitta minus botdi. YouTube'dan ikkita minus. Ye, flash otishdi meni, bilding. Cho ta, cho za fignya. Agar narko bilan adotsiya o'rnatsa kim yutadi deb o'ylaysiz? Menmi? Bilmadim. Juda qiyin masala. Bu kartada va 3-chi o'yin bor. Salom aleykum. Aza. Надо выиграть и уйти себе. Хаос. Так, посмотри. Hozir Aziz podyeshka so'rayapti. Ko'rasizlar, Nukusliklar menga balet qilishyaptimi, deyishyapti. E'tiboringlar, Nukusliklar bizni shotamiz deb. Ey, Spekar men chaqiryapti. Biz Nukus bolet za vas. Aziz Sayejindan Nukusga allangali salom. Hop, chiq, chiq, chiq. Ha, pozitsiya qaranglar, jinniligini. Peki.
Rahmat, rahmat. Chota Nukusdan bir marta donat bo'ldi akamlardan. Qolgan aslan nom donatlar Toshkentdan. Shunchalar Toshkent yutyapti. Samurayga ham salom. Ha, menga telefon bo'ldi, kim ekan? Alo. Kim edi bu? O ekran mega. Tinch tinch rahmat. Stream qo'yman. Yo, hozir hozir bora olmayman. Agar 1-2 soatdan keyin bo'lsa bora olaman. Yo, chunki stream bo'yapti-da, 3-chi o'yin bo'yapti. Nukus bilan Toshga o'ynayapti. Nukus bilan Toshga o'ynayapti Alcatraz'da. Yo, bir soat bo'lsa olmayman. 3-chi o'yin bo'yapti, chunki 1-1 bo'lgan. 3-chi o'yin rishashi o'yin bo'yapti. Agar 2-0 bo'lganda men uje ketardim. Borardim. Shunchani aytaman, agar hozir 12 bo'lgan bo'lsa, 2-lada, 2.5lada bo'lsa boraman. Yoki ertangiga qoldir o'yinni. Bu mash nomerdamisan yo o'zingiz kim nomering? Bo'ldi. Mash nomermi yo eski nomeringmi? Bo'ldi, o'rta sahnaga tushib qo'yma. Telefonlashamizmi, brat? Bo'pti, xo'p. Xo'p. Hop, ertalabdan optim uxlamasan siz chiqasiz endi. Ha, Samandar aka. Optimga chiqsam kerak. Nima res berishyapti bular? Mana hozir 3-chi o'yinni 1-chi kartasi bo'lish ehtimoli bo'yapti. Hop. Doka tel qildimi? Yo'q, doka emas. Ikrom degan og'anim o'yinga chaqiryotdi. Hozir og'animni chopib, sizlar bilan streamda o'tiribman. Buxoro Toshkent full sostav yutsa kerak. Nima deb o'ylaysiz? Men bittasini aniq bilaman. Buxoroga borsa, Buxoro yutadi. Toshkentga esa Toshkent yutadi. Nimaga bilasizlarmi? Futbolni ham bilasizlar-ku. Ani uyda o'ynagan jamoa kuchliroq hisoblanadi. Chunki grupa poddeshki degan narsa bor. Birinchi kartani kim yutdi? Yo'q, bu 3-chi o'yin. Obshiy o'yin shota 1-1, rishashiy o'yin. Hozir mana shu to'rsini aytsam, to'ri misol 228 ta odamni chopib keta olmasligim aniq edi, lekin Abdumalik aka hurmati telefon qilib, "Kam qol qilib ber, show match bo'lsin" deganlarning hisobiga qo'yaman. Uje birinchi o'yin boshlandimi deyman. Birinchi raund bo'yapti. Birinchi raund. Hozir Nukusi kartasi. Adotidan 2 minus bo'ldi, yaxshi. Adotidan 2 minus. Adotidan 3 minus, yaxshi. Akmal Alimov, я думаю, где-то 500 баксов. Первый раунд вытащил, скажу Адоти, потому что он своим опен фрагом много чего изменил. Okay, endi 2000 dan kartaga tashlash kerak. 2000 dan 238 ta odam tashsa 600000 pul bo'lar ekan. Paki Papito bitta minus bo'ldi, B ga kirishyapti. Alpomishdan sразу minus bo'ldi. Voy, Papitodan kech minus, razmen bo'ldi 2 ga 3, yo'q, uje 3 ga 1. Sayjing hozir o'ldirib bo'lmani yechadi menimcha. Yo'q, Eduzin yaxshi, toppos, buni ham o'ldirsang qoyil. Yo'q. Sostav almashgani yo'q yangi kirganlar uchun. Mana sostav shu sostav. Nima uchun tashlash kerak? Temur Qulov. Okay, sizga nima uchun tashlash? Siz majburmassiz tashlashga. Tashamasangiz ham mayli. Kerak emas. 2-0. 2-0. Qarshiga ham borganman.
Asadulloh Egamberdiyev mi? Yozdim meni. Borganman, Qarshida ham yaxshi o'yinchilar ko'p. Qarshidagilarni ham yaxshi taniyman ancha. Kim qaysinikda? Xo'p, hozirchalik важный раунд emas, masalaga informatsiya berib o'taman. Kontrda Georgina Nikita Adotsi o'ynayapti, Sayjin Aziz, Papito bu Chingizxan, Papito bu asl, yo asl ubitsa, Papito bu to'lab bergan bo'lsa kerak. Во, яхши минус бўлди. Бабир эко раунди минус қилиш обязательно в порядке. Эдузи никта топпос ўйнаётди. Империалда Алпомиш, Симплда Шовкат ака, Перфекто Азиз ва Аздас-даста Нарк ўйнаётди. Йўқ, нас сабабли демоқчи эдим. Сабабини сўрамаяпман, брат. Uzr noto'g'ri tushungan bo'lsam, hop, xachaba like bosib olinglar. Odamlar kirsin, ko'rsin, mana shu kanalni yurg'izinglar, konta 1.6 ni qaytaringlar. 3-chi важный раунд контрлар uchun. Agar hozir 3-1 bo'lgandan keyin qiynalishadi. Papito'dan open frag bo'yapti, Narko uyni o'ldiradimi yo'qmi? Georgina сразу минус. Narko, yaxshi Narkodan minus bor, как всегда. Lekin Adoti уже Narkoni ham kutib olib, Adotidan 3-chi minus bo'yapti. Adoti 3-chi o'yinda yutmoqchi. Yaxshi, 4-0. Shamanay Sila. UCG qachon bo'ladi deyishayotganlarga, xudo xolisa avgust oyida bo'ladi menimcha. Avgust oyida? Avgust oyida deyman. Qanaqa Amir Soyda UCG bo'ladi? Jinnimisan, TT? Spawn zamjini ekan sokin unda. Men Dota kirib olishligi necha? Xo'p, mana bitta open frag bor. Perfectodan 2 minus, Azizdan 2 minus. Aziz mash raundni olsa, siz hisobingizga deb hisoblaymiz, chunki 2 minus qilib pozitsiyani olib berdingiz. Azizdan 3-chi minus. Adoti, где ты? Adoti. Adoti o'ldirib yuborishdi. Chingizxon qoldi, 3-1 raund. Hozir resp kelib o'ldirsak, voy, xarosh Chingizxon, 2-1. Yo'q, Narko minus qildi. Asadbek aka, zo'r atvet qildingiz. 4-1. Hammaga mendan salom aytib qo'y. Azzakadan hammaga salom. Az UZB. Toshkentni like podpiska, donat qilaringlar, donatlar, davay. Go. Mamita bola kelib o'tib, stream qilyapti, bolalar. Perfectodan open frag bo'yapti. Bo'shashmanglar, realni, donat qoringlar, donat, bolalar. Eduzidan сразу размен bo'ldi. AOP 3-ga 4 raund kim oladi? Пока что hech kim shoshilmayapti. Ubitsa pozitsiyani tashlayapti, AG qaytayapti, lekin Narko AOPda menimcha B ni ochmoqchi, lekin B da igrok zakriti bekim olgan. Bu show match bo'ldi Nukus bilan Toshkent. O'n qo'lga o'tkazib yuboraymi? Xo'p bo'ladi hozir. Help, right. Bo'ladimi? Qashqadaryodan bolalar yo'q. Bu yerda faqat Nukus bilan Toshkent o'ynayapti. 2-3 raund. Hozir Papito'ning raundi. Bitta minus qildi, Eduzin сразу размен qildi. 2-1 kim qoldi? 2-1 ubitsa asl, davay, olish kerak raund. Azizga hozir chetga o'yin ko'rgani ketdilar. Fariddin Temurqulov, rahmat aka, joning sog' bo'lsin. Nimani uchrab, 1-1 clutch raund. 1-1. Yaxshi, Narko 2-chi raundni qo'lga kiritdi. Nima farqi bor? O'yin Alcatrazda bo'yapti, Abror. Shu gapingizga javob beradi. 278 ta odam onlaynda. Agar like bossangiz, shuni 500 taga chiqara olamiz. Hozir Qoraqalpog'istonlik ko'rayotgan muxlisimizlar, balet qilmasanglar hozir menga Aziz o'zi aytdi, bizga balet qilishyaptimi dedi. Men aytdim, "Vez Qoraqalpog'iston sizlarga balet qilyapti" dedim. Shuni hisobiga yutmasanglar bo'lmaydi deb nadejda berdim bolalarga. 4-2. Hozir menimcha, da, save round. U kontrol save round.
Samuray, спасибо. Yaxshi minus perfektodan 2 ta Eduzin hoz bombani qo'yadi. Oxirgi igrokimiz Papito 16% da. Tanlida. Xo'p. Pока что boshqa kartaga o'tib ketmaymiz. Trening hali boshlanmadi. Inferno tugatamiz. Priz bormi? Priz bor aka. Priz. Kamida 500 dolar beriladi yutgan komandaga. Samuray, endi nima deysiz? Bu yerda oddiy xonada o'tirmayapman. Общий кабинка bo'lgandan keyin baqir-chaqir palyobomi bo'ladi. Nukus, davay, привет. Assalomu alaykum. Georginadan minus bo'ldi. O, menimcha Saya bo'lsa kerak. Sakrashlardan bilaman, lekin simple razmin qo'yardi. Simple qani, simple 2 ga 4 raund. O'yin bo'ldi, show match bo'ldi. Общий счёт картала бойынша бу 3-чи ойынны 1-чи картасы 1-1 болган. Dota us menimcha Alcatrazda bo'lmadi u o'yin, lekin qatta bo'lgan bilmayman, kecha 5 ga 5 Dota ham bo'lgan. Xo'p, Dotani hozir chetga surib turamiz. Mana bitta kontr bo'yotgan joyida 3 ga 1 alpomiz raund olib beradimi, olib bermaydimi? Kuzatamiz. Yo'q, orqadan Papito B'dan kelib o'ldirib yubordi. Sayjing bormi? Mana Sayjing. Hozir qo'yib beraman Sayjingga. Mana Saya. Hozir AWP'da nechta minus qiladi? Kuzatamiz. Iroklarni sal turib tanishtirib o'taman, yozib yuboraman. Hali minus bo'lmasdan yozib yubora qoling. Mana igroklar shu igroklar o'ynayapti bir-biriga qarshi. Papitodan pefrak bo'yapti, mancha B da o'ldirdi. Da, banangga chiqqan o'ldir Alpomish. Minus qilaman deb chiqib, lekin minus qila olmadi. Ubitsadan minus bor, 3 ga 5 raund. Perfecto сразу Adutini minus qo'ydi, tirdan chiqib, Perfecto. Tirdan chiqib yana kirib ketibdi. 299 ta odam onlaynda, hamma yangi kirganlarga assalomu alaykum. Bugungi show matchimizga xush kelibsiz. 3-chi o'yin bo'yapti. Rishayshi Chingizxon yonidan otib, Chingizxondan 2 ta minus. Oxirgi igrokimiz B'da. Narko, Narko nechiga qoldi? 2 ga 1. Narko oladimi yo'qmi? Voy, yomon flash tushdi. Birinchi karta, 3-chi o'yinning birinchi kartasi bu. Voy, yaxshi. Yo'q. Saya Babir o'ldirdi Narkoni. Hello Tashkent. Samuray, bunaqa temalarni bu yoqqa tiqmaymiz. Hello Tashkent. Hozir TT xursan bo'lib ketdi Hello Tashkent gruppasini eshitib. Bosinglar o'kilar. TTni sostavga olishmagani uchun hozir alamlardan dot o'ynab o'tiribdi. Alpomisdan minus bo'ldi. Alpa, tegdi. Narko dinni yopib, Chingizxon lekin yaxshi o'ynayapti boru, Chingizxon qani? Tetek, nima tetekga yoqdi? Tetekga bunaq temirlar yomon yoqadi. Shonchiram qorin qo'yib yubordi-da. O'yin qatta bo'ldi, o'yin Alcatrazda, Servasto, Perfecto bitta minus bo'ldi, qatta o'ldirdi Perfecto. Perfectodan 2 ta minus. Xo'p, A'da kim qoldi? Ada hozir Sayjingdan minus bo'ladimi yo'qmi? Eldor ham hozir Dota o'ynab o'tiribdi. Isroilga salom aytib qo'ying. Harak, xarasho. Isroil sizga salom ekan. Samandar akadan. Xo'p, B ga bomba qo'yildi. 3 ga 2 raund. 3 ga 1. Yaxshi Saya. Sayadan kichi minus 1 ga 1. 1 ga 1. Simple protest Saya.
Hozir Fazlum otvoradimi yo'qmi? Voy, sal qoldi. Qaltir yo'q. Sirot senga salom aytishyapti. Ahvol, ahvol, salom, salom. Olti tur. Pока что o'yin ravni bo'ldi. Yo'q, hali G'ulomov, Sobirjon, Eldor hali o'n bo'lmadi. Utsugan yutsa o'nga chiqaramiz. Simple, qatti o'ldirdi. Simple, simple. Simple uyi ochib beribdi. Uje center kirishyapti. Eco round ekan. Papitodan bitta minus bor, bananni o'ldirgan. Bu yerda hozir Jorginiyani raundi, Adotini. Hozir o'yinga e'tibor qilamiz. Korosl uyda igrok ham risk qilmayapti. Yaxshi minus Papitodan, yaxshi O'dan. Voy, yaxshi patron Adotidan. Bu raundda ham 0 raund berishyapti. Toshkent jamoasi 0 raund. Bu raundda Astandon Papito berdi, 3 minus qildi. Birinchi karta bu. Sherzod aka Telegram kanalimizda bor. O'shanga o'zingizni ulanib, o'sha yerda har hafta chempionat bo'ladi, bemalol kelaversanglar bo'ladi. Organizator Asad Vohobov. Xo'p, 7 tur ko'ryapsizlar. Saya hozir ikkinchi sentrga qarayapti. Papitodan yana bitta minus bo'ldi. Papito, cho ty tvorish, bratan, bomba tushdi. Informatsiya bormi? Bombani oldi. Chingizxon yana sразу perfektni o'ldirdi. Bo'ldi. Toshkent jamoasi cho'tda tumanda. Tumanga tushdi bolalar. Uyg'onish kerak. Hozir menga Jeko qo'yapti. Da Jeko. Yo, stream qo'yotdim, Doni. Nimaga tinchlikmi? 5000 dollar. Voy, mamtu 300 ta odam premium efirda. Qana 5000. Et, gapir. Yutganmiz, Qaltir Mahmud billaydi. Ha, yutganmiz, 100 dollardan yutganmiz. Qaltirma necha marta yutganman bilasanmi? O, Neroga kelganda ham qo'yi sotishgan pulni bera olmaganidan. Uni ham eslataman. Ha? Mahmud Ruit nomeri yo'q. Hozir hamma prolar anaqada Alcatrazda o'yin bo'yapti. Gaplashamiz, bo'pti, xo'p. Xo'p, ming bor uzr telefonga chaqirganim uchun. Hozir 9-chi raundda Nukus qo'lga kiritdi. Mana fikrim lichni aytaman, baribir 3-chi karta ko'rar ekanmiz. Inferno kartasi, Nukus yutadi tren kartasida. Faster greftasiz jigar. Nimaga greftaman men? Pul tushdimi? Kim donat qotgan bo'lsa ham, hammalarga rahmat. Hozir prosta oldinga eski o'yin aytayotdi-da, qatirib zan bir marta bitmagan ekan. Biz bitmagan ekanmiz. Shanba kuni Bratishkan tashab ketdi bo'lagan. TTga salom yana bir marta. Mahmud Mahkamov, Sardor TTga etingdi, shanba kuni Bratishkan tashab ketdi bu legendor. Kichkinani tashab ketdingmi? Bilmayman. Okay, 75 marta aytdim, yur uyga ketasanmi desam, yo' dedi, ketdim aka. Orqasida yurmayman. Hozir Nukus komandasi ancha agressivni o'ynayapti. Xabibullo Qozdorov pul tushdimi deyapsizmi? Hozir men so'rayman. Hozir qari kartam internetdan yo'qsam bor-ku, Telegramdan 50 ta telefon qilishdi. Hozir men so'rayman. 11 tur bo'ldi. Pока что Nukus oldinda. Kim tashadi? Xabibulla Qodirjon aka. Hozir men so'rayman, okay? Qaraychi. Pока что ochmayapti, okay? Tashagan bo'lsangiz rahmat. Hozir ko'rsa birinchi raund, важный раунд. Birinchi raundni nima qilishyapti? Voy, Mamatda hozir narkodan minus bo'lish kerak. Yo'masa hozir qiynaladi, narkoni prosta o'ldirib yuborishmasa bo'ldi.
Birinci round koru asılı. Birinci roundda Toshkent komandasi olmoqda. Nima bu? Сколько? Habibillo aka 22 ming tashadingizmi? Rahmat. Просто mani kartam o'zimda emas, men uydagilarning kartasini qilib qo'ydim. Hozir oyim aytayotdilar, nima bo'yapti bu yerda deyotdilar. Hamma misim tashayotgan ekan. Men o'zim ertaga yo'q borib karta ochib olaman. Birinchi raundni ko'rdinglar, Toshkent oldi. Bu degan hali o'yin oldinda. Hozir Nukusliklar uydan chiqmoqchi, uyni kim kutib oladi? Uyni kim kutib oladi? Uyi simple. Hozir simple zvezdni chasi. Davay simple, gazuy. O simple 3 ta minus qilish kerak shu yerda. Bitta minus bor. Oy, 3 minus azgina qoldi. Voy, Chingizxondan 2 ta patron, yaxshi. Bitta aziz qoldi. Samarqand yo'q. Bo'ldi, aytib qo'yaman. Teta o'zbekchilik ekanmish. Boyi qilgan ishi. Tetaga aytib qo'ying, o'zbekchilik dedi. Xo'p. Kim o'z gapiryapti? Bilmayman. Hamma gapiryapti teta deb. Men faqat samuray taniyman bu yerdan asnanom. Sekin-sekin hamma bilan tanishib olamiz. Hozir baribir 3-0 bo'ladi, chunki Eko round perfektodan chiroyli minus. Aziz, davay, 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 4-chi minus bo'lish kerak. 4-chi igrok bitta minus qilishga harakat qildi, lekin o'ldira olmadi. O'yin TTSga yetmasa, Severovostokda Saijin sila. Ya тоже скажу, что он сила. Saijin. Yo'q, 4-ta kartamni. Yo'q. Rahmat Shahzod aka, rahmat. Hozir birinchi raundni olishmasa Toshkent kart Toshkent ham yutib qo'yishi mumkin. Rustam aka qaltir qaltir u teman masalaga saltir bet beraman. Hozir savol javob saltirib qilamiz. Men o'yinni ko'rib turinglar. Hammalarning savollarini men inobatga olaman. Chingizxondan minus bo'yapti. Chingizxon moto o'tib ketyapti, lekin sazi podrazmen tushdi. Simple 7% 3-2 round. Hop, saya. Aga kirot, adi kim bor? Adi kim bor? Voy, adi hech kim tashlab ketibdi. Bitta bir shunga aldab yuborishdi. Yaxshi, 3-1 bo'ladi hozir. TT Severovostokli. 2 round bu yog'i safe bo'ldi, uje borgandan foyda yo'q. Karta 3-chimi? Yo'q, bu 3-chi o'yin. Qaranglar, birinchi o'yinda Nukus yutgan, ikkinchi o'yinda Toshkent yutdi. 1-1 bo'lib qoldi-da, hozir 3-chi rishayshi o'yinning birinchi kartasi Inferno. Переход 11-4 bo'lgan. Пока что safe qilishyapti, boshqa variant ham yo'q deb o'tdi. Voy, o'zini osib yubordi onlayn. 332 ta odam onlaynda. Hop, narkodan minus ko'ramizmi? Ko'rdik. Molodets. Narko tashi. Narkodan open frag bor. Endi bu yog'iga terrorlarda kim minus beradi? Saya lekin oldida yuradigan igrok emas, o'rtada o'ynaydigan opornik. Oldida o'ynaydigan Chingizxon bo'ladi. Birinchi o'yinni stream qilganmisizlar? Yo'q, birinchi o'yinni stream qilishga uspet qilmadik. O Chingizxon minus beradimi yo'qmi? Uyi kim kutyapti? Uyi adot tushash. Yo'q. Uyi kim shovatdi? Mana simple. Voy, hozir simple o'ldirib yuborish mumkin. Yetdim u Chingizxon. Yaxshi pisok kuch egalladi. Bitta moto de igrok bor. Motoni ham o'ldirib yubordi. Seni ham o'ldirdi Chingizxon.
Ace bo'ladi mı? Ace bo'ladi mı? O'zi 3 tane Chingiz Xon o'ldirdi, boru. Bolalar nima qotdi bilmadim. Chingiz Xondan Ace kutamizami? Bu 19% ekan, olsa bo'ladi. Oz B'ni tashab ketdi, B'ni igrok tashab ketdi, Narko. Onu çoğuyuz, B'ye bomba koyadı, spet kıladı, round o verirse ağzı ace boladı. Burası Chingiz Xondan ace. 1'ge 1 mi? 2'ge 1, 3 doldurdu, bir tane 19 saniye koydu ağzı. Narko, top boss, burası Chingiz Xon. Kuzatamız. Ol narko öldür olmasa bu digani qiyin keldi digani. Yaxshi, Chingiz Xondan ace, просто Chingiz Xon вытащил этот раунд. Красавчик, красавчик. Mana sizlarga Chingiz Xon раунд olib berdi. 5 ta minus qilib. Yaxshi, Chingiz Xon, ты лучший. Nukus tili hozir bayram qilyapti, boru. Niklani achib ketib, ashchu ketib, Sarvar aka Nikla ashchu bo'lib ketdi hozir. 4 ta Nukusni bolalariga bitta Adotti kirgan. Bu degani 40 ballga 40 ball o'ynashyapti. Hozir Razmela bo'yapti, kontrlarda o'sha ekonomikiy raund. Saya hozir B'ga bomba qo'yibotdi, ko'rayotganingizdek, standart qo'yilmadi. Hozir menimcha kontrlab boradimi yo'qmi, shipchi bormi yo'qmi? Da, riskovat qilishyapti. Saya jindan bitta minus bo'ladi hozir, menimcha. Yo'q, oyoq tegdi. Sayadan bitta minus. Raund ko'rinishyapti. Adotti qoldi, yaxshi Adotti. 3-3, 3-3. Yangi yo'lli o'yinchilarni bilasizmi? Yangi yo'lli kimlar edi? Mani tanish bilishim juda ko'pligini hisobiga men hozir bu kimni ayta olmayman. Mani deb, Mamutni ko'rib olsizlar-yu, zverskiy o'yin bo'yapti, nima qilay? Ertaga yana o'yin o'ramiz, okay. Hozir Mamut Talka flashda sentrda gol qardi va hozir Narko, voy, simple nam bitta minus bo'yapti. Narko Nuggetsirdan sakriydi, boshqa varianti ham yo'q. Bittani o'ldirdi lekin. Yaxshi 2-3 qolishdi. 15% simple 2-3. Chingiz Xon 3 mi? Bu degani round olishga hali bor. Chingiz Xon bu Nukusni yaxshi o'yinchisi. Bitta igrokni ko'rdi. 1-ga 1. 15% ga. Oz simple orqadan otsa o'ldiradi. Voy, yaxshi simple 15% da round. Chingiz Xonda asl o'ynayotdimi aka? Yo'q, Chingam. Chingan o'zi ekan, asl emas. Asl menimcha Makan degan ikkita emas, only o'zini nikini qo'ymayapti. Qo'li kelmayapti. Turuvch. O'ynayveramizmi? Farqi qarog'i nima qasasda bor. Qarab turib chiqib turdi. Centrdan perfektodan minus bor. Az narko yo'ldirdi. Yaxshi minus bo'lib ketishdi. Yaxshi 5-3. Hozir bitta raund olishmasa, nichani olish kerak, yo'masa hozir kontrdagilar ancha zajim qilib raundni olib tashishadi. Hozir ekonomikki 0 menimcha da. Narkodan open frag var mı? Yok. Bilmedi. B'ye Google shot manimcha. Yok. Sonra Eko'da hem çalışılışma yaptı. Chingiz Xon patron verer mi daha az? What? Perfecto'dan minus var. Simple razmen kattı. Alfa, Alfa. Последние два игрока остались в коврах. Adotti.
Yok, narko. Oxirgi frakka berib raundda qo'lga kiritdi. 350 ta odam onlayn. Yenge kirganlarga hammaga salom aleykum. Kechki payt bezovta qilib qo'yamiz YouTube kanalida sizlarni. Like bosib yuborasizlar endi, qiyin bo'lmasa. Hozir o'sha bir qilgan B'ga bir qilsa, B'da kim? Simple. Kerisdan kiptingiz bo'ladimi yo'qmi? Prostel tiydimi? B'da igrok kim? Yo'q. Makan 100% tiymapti. Hozir prostel yaxshi tiydi lekin.